yoki menimcha ko'rinib turgan bo'lsa kerak, hammada kommentariy yozish tugmasi bor, o'shadan yozishinglar mumkin kommentariyalaringni. Ungacha men o'zimni tanishtirib turaman. Assalomu alaykum. Значит, bu yerda ham bemalol savollarni o'qishim mumkin. Assalomu alaykum hammaga yana bir bor. Bugungi rejalashtirilgan bu to'g'ridan to'g'ri efirimizda barchalarni g'oyibona his qilib turganimdan, sizlar esa meni ko'rib turganinglardan juda ham xursandman. Ismim Zamira, familiyam Xolboyeva. Psixologman, amaliy psixolog, art-terapevt, coach, trener. Men biznes bo'yicha ham trenerlik qilaman, qalb bo'yicha ham ishlayman, oilaviy psixolog. Xullas, juda ko'p yo'nalishlarda o'z faoliyatimni yuritaman. Assalomu alaykum Malika Bonu, Kamilovna, assalomu alaykum Xulqora To'payevna, assalomu alaykum sizga ham. Hammanglarga kattakon rahmat. Bugungi mana shunday to'g'ridan to'g'ri efirimizga qo'shilib, hayotinglarni qaysidir tomonlarini, qaysidir qismlarini hal qilishga harakat qilganinglar uchun. Men bu yerdan emas, notebookdan kelgan savollarni o'qib turaman. Demak, kimdir balkim tanir, kimdir tanimas. Shuning uchun ozgina o'zim haqimda aytib berishim sizlar bilan iliq aloqani yo'lga qo'yishimizda yordam beradi, чтобы sizlar ishonch bilan, xotirjam, bemalol munosabat bildirishinglar uchun, savolinglarni aytishinglar uchun. Bugungi savol-javobimiz asosan oilaviy munosabatlarga bag'ishlanadi. Er-xotin munosabatlari, xohlasanglar farzandlar tarbiyasi bo'yicha ham berishinglar mumkin. Nimani qiziqtirsa o'sha savollarni berishinglar mumkin. O'zim haqimdagi savollar bo'lsa, ularni ham berishinglar mumkin. Men o'z 2011-yilda 2011-2012 ikkinchi mutaxassislik bo'yicha nizomiyat tugatganman, psixologiyani. Assalomu alaykum Munojat Yo'ldosheva, assalomu alaykum Nigor Yo'ldosheva, mo'minlar sizga ham assalomu alaykum, hammaga kattakon rahmat. Salom, Saodat Husaynova. Xullas, psixologiyani tugatib unchalik ham ishlolmaganman, chunki insonlarga yordam berish bu o'z emas. U vaqtda menda bilimlar yetarli emas edi. Kelgan mijozlarga qanaqa qilib yordam berishni bilmasdim, qanaqa qilib yo'l yo'riq ko'rsatish kerakligini umuman tushuna olmasdim. Kelganlarga faqat yig'lama deyishni oyog'iga o'ta olmasdim. Keyin asosan ingliz tili sohasida ham ishlaganim uchun ingliz tilidan o'zimni faoliyatimni yuritib, plus psixologiyadan o'zim ustimda ishlab, izlanib, o'rganib, juda ko'p yangi bilimlarni orttirib, hozirgi kunda o'zingizga ma'lum juda ham ko'p yangi bilimlar bor, umuman insonlarning rivojlanishi uchun, o'sishi uchun va eng qizig'i bizda ham hammaga o'xshaydigan oilaviy muammolar, er-xotin munosabatidagi munosabatlarning yomonlashuvi bu meni psixolog sifatida faoliyat yuritishimga turtki bo'lgan. Aynan psixolog bo'lib faoliyat yuritishni boshladim. Sababi birinchi o'rinda men o'zimni muammomni hal qildim. Hayotimni, turmush o'rtog'im bilan munosabatimni, farzandlarimni, hamma har tomonlama bu narsalarni hal qilganimdan keyin bunda ham psixologlik qilgim kelmadi. Aytdim, yo'q, men hali tayyor emasman degan narsalar o'tdi ichimda. Undan keyin biroz vaqt o'tib, insonlarning murojaatlari bilan уже 2017 mana shu taxminan 2017-yillardan уже keyin psixologlik faoliyatimni boshladim. 2018-yili o'sha Active Life psixologiya klubini ochib, psixologik markazni ochib, rasmiy tarzda faoliyat yuritishni boshlaganman. Umuman bugungi mavzumiz ayollar haqida, ayollarni o'ziga bo'lgan sevgisi, ayollar hayotda qanaqa qilib yashash kerakligi, umuman hammasi haqida gaplashamiz bugun. Nima savolinglar bo'lsa berishinglar mumkin bo'ladi. Hammasini umuman birinchi o'rinda ayol kim, ayol nima? Savolinglarga o'tishdan oldin ayollar haqida qisqacha aytib ketsam. Ayol kim, ayol nima? Ayol bu, bilasizlar, nozik xilqat deyiladi. Juda ham nozik, nazokatli ayol hisoblanadi. Va erkaklarning qovurg'asidan yaralgan ayollar va ayollar juda ham egiluvchan va juda ham ehtiyotkor mard bo'ladi. Qattiqroq qilsa sinib ketishi mumkin. Lekin biz ayollar aynan mana shu qovurg'adan yaralganimizni unutib qo'yamiz va erkaklikka da'vogarlik qilamiz ko'pchiligimiz. Aynan o'zimiz erkaklikni tutishga, jasoratli bo'lishga, kuchli bo'lishga, hamma narsada o'zimizni ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Bu aslida hammasi ham to'g'ri yo'l emas.
ayollarda o'zini sevish, qadrlash tuyg'ularini qanday uyg'otish to'g'risida gapirsangiz guruh ayollar ekan. Demak, o'ziga bo'lgan sevgi bo'yicha albatta gaplashamiz bugun. Zamira Beshimova, Adash Omad, qizlaring o'pib qo'y. Rahmat, o'zing ham farzandlaringni o'pib qo'y, Zamira. Xursandman yozganingdan. Ayollarning o'ziga bo'lgan sevgisi nima? Nima uchun mana murojaatlarda juda ham ko'p ayollarimiz aytadiki, menga turmush o'rtog'im pul bermaydi, meni turmush o'rtog'im ehtiyot qilmaydi, qadrlamaydi, nimagadir meni o'rnim yo'qdek, men butun borimni turmush o'rtog'imga berib, oilamni deb, ertayu kech mana shu hayotda deb yashab yurgan vaqtimda turmush o'rtog'imdan bu evaziga bunaqa munosabat ko'rmayman deb juda ham ko'p ayollar murojaat qiladi. Xo'p, nimaga bunaqa bo'ladi? Chunki buni sababi, eng katta sababi bizda ayollarda o'ziga bo'lgan sevgisini yetishmasligi. Ayollar o'zini oxirgi o'ringa qo'yishi, ayollar o'zini har doim oyoq osti qilishga ruxsat berib qo'yishi. Misol uchun bizga bo'laveradi. Somsani kuygan joyi bo'laveradi, pirog kuygan joyi bo'laveradi, qolib ketgan ovqatdan bo'laveradi. Bozorga borsangiz yoki biron bir narsa xarid qilishga borsangiz, birinchi farzandlaringiz, oilangiz deymizda, eng oxirida o'zimizga olamiz. Ya'niki eng yaxshi narsalarni biz o'zimizga ravo ko'rishimiz keraklik haqida unutib qo'yamiz. Aslida biz eng yaxshi narsalarni o'zimizga ravo ko'rishimiz kerak. Chunki ayol baxtli, olam baxtli, ayol baxtli, oila baxtli hisoblanadi. Oilani asosi bu ayol kishi. Siz har bittangiz uyingizni asosi hisoblanasiz. Misol uchun har bitta ayoldan o'zidan ijobiy to'lqinlar chiqadi, ya'niki baxtiyorlik yoki baxtsizlik, xafagarchilik yoki aksincha hayotdan juda ham davolni bo'lgan, hamma narsasi joyida bo'lganda ayol kishida o'sha holatida, o'sha ruhiyatida farzandlarini juda ham yaxshi tarbiyalay oladi. O'zi baxtsiz ayol qanaqa qilib atrofga baxtli to'lqinlarni berishi mumkin, o'ylab ko'ringlar. Misol uchun deylik, siz farzandlaringizga kiyimini dazmol qilasiz, kiyimlarini dazmol qilasiz, ovqat tayyorlaysiz, deylik uylarni yig'ishtirasiz, har xil ishlarni qilasiz, to'g'rimi? Va har safar ichingizda qanaqa tuyg'ular turadi. Va hozir mana men baxtsizman, men siqilib ketdim degan barcha xafagarchilikli tuyg'ularingiz bilan siz ish qilganingizda o'shani quvvati, o'shani energiyasi butun oilangizga, butun farzandlaringizga, ularning kiyim-kechagiga, turmush o'rtog'ingizga kiyim-kechagiga, qiladigan ovqatingizga singadi va undan yegan odam baxtli bo'la olmaydi. Nima uchundir onalarimiz aytadi yoki o'zimiz ayollar aytamiz, mayli men ko'rmadim, farzandlarim ko'rsin deymiz-ku. Aynan men ko'rmadim, farzandlarim ko'rsin deyish, bu yana o'zimizni minusga tiqishimiz, resurs holatida emas, aksincha minus holatida yurishimiz, yashashimiz bizni farzandlarimizga baxtli hayot bera olmaydi. Baxtsiz onadan baxtsiz farzand bo'lib qoladi. Ichingizda, ruhingizda sizda xafagarchilik kuchli bo'lsa va siz ham baribir ham xuddi shunaqangi xafa holatda yuraverasiz. Sizda kayfiyat ko'tarilishi, o'sish, rivojlanish bo'la olmaydi. Chunki hozir men bunga chizib ko'rsatib beraman. Mana shu ayol kishi bo'ladigan bo'lsa va har bitta ayolda xuddi mana shunaqangi to'lqinlar, quyoshlar charaqlab turadi, nurlar charaqlab turadi har bitta ayoldan. Lekin aksincha sizda mana shunaqangi to'lqinlarning o'rniga bulutlar bo'lib tursa, xafagarchilikda yursangiz, har doim tushkun kayfiyatda yursangiz, bu nur kimga borib taqaladi? Xafagarchilik nurlari farzandlaringizga. Bunaqangi quyosh inson bo'lib yurganingizda, quyosh ayol bo'lib yurganingizda, doim to'lib, jo'shib, yaxshi kayfiyatda yurib, o'zingizni hurmat qilib, o'zingizni sevib, qadrlab, ham o'zingizga yaxshi ko'rgan narsalarni ravo ko'rib yurganingizda, bilingki, farzandlaringiz ham o'shanaqangi yaxshi kayfiyatda yurishni boshlaydi. Aksincha, agar siz xafa yursangiz, siqilsangiz, har bitta narsada faqatgina minus narsalarni oladigan bo'lsangiz, tez orada sizni nafaqat o'zingizni, farzandlaringizni ham ruhiyatini zararlashingiz mumkin bo'ladi. Avvalo, assalomu alaykum. Nigora Yo'ldoshevadan savol kelibdilar menimcha. O'jarligim uchun juda ham ko'p band yeganman. Ba'zida shu o'jarligim o'zimni ham charchatadi. Savolim, qanday qilib o'jarligimdan qutulsam bo'ladi? Rahmat. Assalomu alaykum Shahnuz opa, assalomu alaykum Zirot opa. Safimizga qo'shilganingizdan xursandman. Demak, o'jarlik haqida gapiradigan bo'lsam, aslida o'jarlik ham yomon narsa emas.
Faqat bu narsani har bitta narsani me'yori bo'lganidek o'jarligingiz ham me'yori bo'lishi kerak. Misol uchun, nima uchun o'jar bolalarni yomon deyshadi? Nima uchun jamiyatda o'jar insonlarni yaxshi emas deb hisoblashadi? Nima uchun har doim o'jarlar haqida minus fikrlashadi? Chunki agar biz qo'yday yuvosh bo'lsak, boshimiz egiluvchan bo'lsa, hamma narsaga xo'p deb ketaveradigan bo'lsak, siz bilingki, aslida siz o'zingiz bo'yicha yashamayotgan bo'lasiz. Siz birovlarni xursand qilish uchun yashayotgan bo'lasiz. O'jar odam desa, ana shu aynan o'zini meni bo'ladi, yaratuvchan meni bo'ladi. Mana men shu narsani qila olaman, qo'limdan keladi degan. Siz o'jar bo'lsangiz ham qaysidir vaziyatlarda to'g'ri ish qilasiz. Balkim doim to'g'ri ish qilarsiz. Faqat buni atrofingizdagilar, yaqinlaringiz, begonalar yoki oilangizdagilar buni o'jarlik deb baholashadi. Aslida o'jar insonlarda to'g'ri qaror qilish qobiliyati juda ham yaxshi rivojlangan bo'ladi. O'jarlik o'zi nimadan kelib chiqadi? O'jarlik bu bizni yoshligimizdan, bolaligimizdan kelib chiqadi. Misol uchun, sizda xohishlaringiz amalga oshmagan vaqtida, siz aytgan hovliga o'ynagan chiqmoqchi bo'lsangiz qo'yishmagani, xohlagan ko'ylagingizni kiymoqchi bo'lsangiz kiygizishmagani, xullas jamiki sizga berilgan rad javoblar bu o'jarlikni shakllantiradi va siz ulg'ayganingiz sari nimaga endi men yo'q deb yashashim kerak, nimaga menda faqat отказ javob olishim kerak deb biz o'zimiznikini o'tkazishni boshlaymiz. Bu albatta sizni bolaligingizdagi vaziyatlarga borib taqaladi. O'jarlikni umuman kelib chiqishi. Lekin hozirgi kundagi o'jarligingizdan qanday qutulishingiz mumkin? Agar men qanaqa qilib qutulishingizga keladigan bo'lsam, umuman yozib chiqing, qaysi vaziyatlarda siz o'jarlik qilasiz, kimga o'jarlik qilasiz. Agar xohlasangiz javob bering, shu yerda men sizga javob beraman. Kimlarga o'jarlik qilasiz, qaysi vaziyatlarda o'jarlik qilasiz, kimlar sizga ko'proq tanbeh beradi, siz san o'jarsan. O'sha aytganimdek, aslida siz o'jarligingiz to'g'ri bo'layotgan bo'lishi ham mumkin. Sizni sindirishmoqchi, sizni aslida egmoqchi bo'lishayotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham bu narsani biz o'sha aytganimdek jamiyatda o'jarlik deb hisoblashlari mumkin. Aynan kim bilan shu vaziyat bo'lishni aytsangiz, men shunga qarab sizga to'liqroq javob beraman hozir. Siz kelgan savollarga qarab qo'ying. Demak, yo'q, ancha bo'lmadi, boshlanganiga yaqinda boshlandi. Assalomu alaykum. Meni savolim farzandim bilan bog'liq. O'g'limni aytganimni o'z vaqtida qilmasligi ham meni kayfiyatimga bog'liqmi? Ayniqsa birovlarning oldida menga teskari ish qiladi. Bundan doim siqilaman. Farzandingiz yoshlari nechida? Savol berishda iltimos yoshinglarni, agar er-xotin munosabati bo'yicha bo'lsa, turmushingizga qancha vaqt bo'lganini, farzandinglar bo'lsa, agar farzand bo'yicha bo'lsa, farzandinglarning yoshini detalliroq savollarni bersalaring, menga oson bo'lardi sizlarga javob berishim uchun. Meni kichkina qizim 13 yoshda, juda ham erka. Boshqa savollar, hali balog'at yoshi emas-ku, to'g'rimi? Yo'q, 13 yosh balog'at emas, o'tish davri. Ularda o'sha aynan shunaqangi o'zini ruhiyatini rivojlanish payti 13 yosh bo'ladigan bo'lsa, Dilafruz opa, sababi 13 yoshda mana 11 yoshdan boshlanadi. 10-11 yoshdan o'tish davri boshlanadi. Siz bu 11 yoshdan keyin qizingiz bilan do'stona, dugonalik munosabatini yo'lga qo'yishingizni tavsiya qilaman. Kommentariyalarda ko'rolmay qolmasligim uchun. Negadir ko'rolmayapman, hamma savollarni ko'rolmay qolaman. Kimdir savoliga javob bermasam, iltimos qaytadan yozib olasizlar. Xullas, 13 yosh qizingiz bo'lsa, 13 yosh farzandingiz bilan albatta siz do'stona, dugonalik munosabatini yo'lga qo'ying. Chunki 13 yoshda bunda o'tish davri, aynan birovlarning oldida siz uni aytmadingiz, bunda kommentlar juda ham tez ketib qolar ekan, men uni ko'rolmay qoldim. 13 yoshli qizingiz haqidagi savolni. Qaranglar, umuman farzandlar haqida ekan deyarli savollar. Ikkala o'g'lim juda ham qaysar, kattasi 11 yosh, kichkinasi 2 yosh. Keyin 8 yosh o'g'il bola, bu ham deyarli birovlarning oldida o'zlarini shunaqa tutsalar, demak, o'jarlik bu ham kiradi deyarli. Demak, qaranglar.
farzandlar bo'yicha aytib ketadigan bo'lsam, farzand 10 yoshgacha farzand ota-onani, ya'ni onani ichki dunyosini aksi hisoblanadi. Agar farzandingiz shunaqangi qaysarlik qilib, o'jarlik qilayotgan bo'lsa, gapingizga quloq solmayotgan bo'lsa, demak siz ichki holatingiz, ruhiy holatingiz yaxshi emas. Siz juda ham hayotdan xafa bo'lishingiz mumkin, siz xohlagan narsalar bo'lmayotgan bo'lishi mumkin. Sababi farzand qachonki bunaqangi o'jarlik bilan, qaysarlik bilan sizga muomala qiladigan bo'lsa, aynan shu tarzda sizga o'zini munosabatini ko'rsatadigan bo'lsa, bilingki, bu sizni ichki holatingizni ko'rsatib bergan bo'ladi. Siz o'ylang, shu kunlarda kimdan norozi yuribsiz, nimadan xafa yuribsiz, nima sizni qoniqtirmayapti. Farzandlaringiz shunchaki harakatlar bilan siz birinchi o'rinda ichki olamingizni to'g'irlasangiz, ya'niki siz o'zingizdan nimalarga qaysarlik bo'lib, nimalarda o'jarlik borligini to'g'irlaydigan bo'lsangiz, farzandlaringiz avtomatik ichki holat yaxshilanadi. Ayniqsa 2 yoshli farzandingiz 5 yoshgacha farzandinglar, bular sizlarga как termometrda, как indikator, прям счетчик desam bo'ladimi, nima ekan, sizlarga belgi beradigan narsa. 5 yoshgacha bo'lgan farzandingiz kasal bo'ldimi, bilingki, bu demak sizda nimadir ne to. Yoki qaysarlik qildimi, demak sizni ichingizda xafagarchiligingiz ko'payib ketdi. 5 yosh bolangiz ko'p yig'lashni boshladimi, demak siz juda ham xafasiz. Bilishingiz kerak, bu 10 yoshgacha bo'lgan farzandlar va 5 yoshgacha bo'lgan farzandinglar bu sizlarni как aksiylar, shunday ko'zgularning hisoblanadi. Ko'rsatib beradi sizga, sizni butun ichingizdagi barcha ruhiy holatingizni ko'rsatib beradi. O'shaning uchun birinchi o'rinda ko'rishingiz kerak. Nimalarda qaysarlik qildi va sizda nimalarda neto. Balkim eringizdan xafadirsiz, balkim eringizga qaysarlik qilarsiz. Keyin yana shu savollarning orasida bor edi, aynan anaqa bo'yicha. Hammani oldida o'jarlik qiladi dedingiz-ku. Chunki siz unga qolgan vaqtlar erkinlik bermaysiz. Juda ham qattiq qo'lona bo'lishingiz mumkin. Juda ham hamma narsada uni tergab terjashingiz, to'g'ri yo'lga solishga harakat qilishingiz, hammasini nima deydi, nazorat qilib turishga harakat qilishingiz mumkin. Bunaqa holatda esa farzandingizdan albatta birovlarning oldiga chiqqanda, как бы ulardan himoya qidiradi-da. Mana hozir mana shu inson meni himoya qila oladi, onam esa indolmaydi degan ma'noda o'shalarning oldida aynan farzandingiz o'jarligini qiladi yoki har xil qilig'ilar qiladi, sizga yoqmaydigan, yaxshi tutmaydi o'zini. Bu bilan o'sha vaqtda, o'sha momentda o'zini mazza qilib erkin his qilib oladi. Bola 10 yoshgacha ichiga yutadi, onajonlar, eshitdinglar. Bola 10 yoshgacha hamma gapinglarni, qattiq qo'lliginglarni, tarbiyalamoqchi bo'lganinglarni, ursanglar ham, so'ksanglar ham, hatto haqorat qilsanglar, past ko'rsanglar bolani, nafsoniyatiga tegsanglar bolani, buni hammasini farzand ichiga yutadi. 10 yoshgacha juda ham yuvoshmi bolalar, yaxshisi o'ylab ko'ringlar, balkim yuvoshligi bu yaxshi emas har doim. Yuvosh bola bu qo'y bola degani. Yuvosh bola bu rivojlanishga, oldinga ketishga intilmayapti degani. Sizni farzandingiz naborot sho'x bo'lsa, har xil qiziqishlari bo'lsa, har xil narsalarda o'zini sinab ko'rishga harakat qiladigan bo'lsa, mana bizni mana shunaqangi ulg'aytirishgan-ku, yuvosh bo'lganmiz, jim yurganmiz va juda ham ko'p qobiliyatlarimiz yo'q bo'lganmiz o'zimiz bilmagan holatda. Bu narsani ichiga yutib yuradi. 10 yoshdan keyin, aynan 11 yoshdan keyin o'tish davri boshlanganda ular nimani his qiladi? Demak, xohlagan gapini xohlagan joyda gapira olishini, katta bo'lib qolganlarini his qilib, o'sha sizga shunaqa qaysarlik qilishni boshlaydi, otasiga qaysarlik qilishni boshlaydi, yoki maktabda kimlargadir gap qaytarishni boshlaydi. Xuddi shunaqangi holat nima deydi, shakllanishi boshlaydi. Bu 10 yoshgacha ichiga yutib yurgan evaziga. O'shaning uchun siz farzandingiz bilan suhbatlarni ham yo'lga qo'yishingiz kerak. 11 yoshli o'g'il boladan mas'uliyat uyg'otish haqida gapirib bering, iltimos. Demak, 18 yoshgacha o'g'il bolani qanaqa bo'lishi bu onaga bog'liq. Ya'ni deylik, uylanguncha deymanmi, umuman hayotga o'zi xohlagan juftini uchratguncha deymanmi. Bu yoshgacha siz, aynan siz umuman har bitta ona o'g'liga javobgar hisoblanadi. Uni qanaqangi muvaffaqiyatga erishish yoki muvaffaqiyatga erishmaslik aynan onaga bog'liq. 18 yoshgacha, agar 11 yoshli farzandingiz bo'lsa va undan mas'uliyat uyg'otmoqchi bo'lsangiz, umuman u bilan qanaqangi ko'p suhbatlashasiz? Suhbatlash jarayoningiz qanaqa? Tez-tez gaplashib turasizmi yoki juda ham kam gaplashasizmi? Otasi qanaqa gaplashadi ular bilan? Yoki siz qanaqa gaplashasiz ular bilan? Mas'uliyat uyg'otish uchun ularga juda ham ko'p hayotiy voqealarni, albatta ibratli voqealarni aytib berishingiz mumkin. Lekin sizdan ham ko'ra o'g'il bolaga ko'proq otani
suhbati muhim hisoblanadi mas'uliyat uyg'otish uchun. Uni mehnatga o'rgatishingiz kerak bo'ladi 11 yoshdan keyin. 11 yoshdan keyin uni shunchaki hali ham yosh bolada emas, balki уже ulg'ayib qolganini 11 yosh bola u bilan do'stona munosabatda yo'lga qo'yishingiz kerak bo'ladi. Qaysi savolingizga men to'liq tartibda javob bermadim. Menga savolingizni boshqatdan jo'nating. Chunki bu yerda juda ham ko'p kommentariyalar, men hammasiga ham ulgurmayapman. Chunki men aytib o'tdim, savolinglarni boshqatdan agar kimligini ko'rmasam nimadir bo'lsa javob berishinglar mumkin. Men faqat farzandlarga o'sha ma'noda berib ketdim. 8 yosh agar 10 yosh agar siz bergan bo'lsangiz farzandlaringizga. Tak, erim bilan yashaganimga 9 yil bo'ldi. U erimning yoshi 37 yosh, men yoshim 28 yoshda. Tak, yaqinda bilib qoldim bitta ayol bilan gaplashayotganini. Men negadir juda ham oila a'zosini yomon ko'rib qoldim, erimning oilasini. Eringizni xiyonat uchun siz eringizni oilasini yomon ko'rib qoldingiz, shunaqami? Agar to'g'ri tushunishimcha, 9 yil bo'lgan bo'lsa, mana qarang, har bitta oilada oila krizis davrlari bo'ladi, inqiroz davrlari bo'ladi, xuddiki yoshdagi inqiroz davrlariga o'xshash. Misol uchun, agarda bolada mana 11 yoshdan o'tish davri boshlanadi dedik, to'g'rimi? Xuddi shunaqa qilib bolalarda ham xuddi shunaqangi bo'ladi. Turmushda ham shunaqa bo'ladi, oilada ham. Misol uchun 1 yosh, 3 yosh, 1 yil, 3 yil, 5 yil, 7 yil, 9 yil aynan sizlarda hozir balkim 9 yillik krizis davri bo'lishi mumkin. Eringiz boshqa bilan gaplashgan sabablari, birinchi albatta buni siz o'zingiz yaxshi bilasiz. Menimcha nima sababdan gaplashib ketganini boshqa ayol bilan balkim siz o'zingizni butunlay unutib yuborgan ayol bo'lishingiz mumkin. Erim deb, oilam deb, uyim deb faqat nima deydi, oilaviy ishlarga kirishib ketib qolgan ayol bo'lishingiz mumkin. Bu birinchi sabab. Ikkinchidan, krizis davrida 9 yilda er-xotin bir-biridan butunlay zerikish va do'stlashish periodi boshlangan bo'ladi. Ikkalasi bir-biri bilan suhbatlashib, do'stlashib, munosabatni yo'lga qo'yish davri boshlangan bo'ladi va shu bilan birgalikda farzandlar maktabga chiqib 9 yilda xullas xotin bilan qiziqmaydi, xotin ham erga qiziqmay qo'yadi unchalik. Bunaqa vaqtda ham imkon ko'proq bo'ladi eri boshqa ayolga qarab ketib qolishiga yoki boshqa ayol bilan munosabat qurib qo'yishiga. Lekin bunda aybi yo'q, eringizni oilasini aybi yo'q. Ularda nima qilib berish kerak edi siz uchun? Ular yurmasin deb berish kerakmidi, gaplashib berish kerakmidi yoki sizga aynan albatta o'zingiz bilasiz aynan nima muammo bo'lganini. Yana men sizga maslahatim nima? Eringizni, turmush o'rtog'ingizni o'zingizga qaratib olishingiz uchun. Sizda balkim ayollik energiyangiz kamayib ketgan bo'lishi mumkin. Ayollik energetikasi bu aynan biz ayollarimiz faqat uy, joy, oila, hayot deb yuramiz misol uchun va erlarimizni unutib qo'yamiz. O'zimizni unutib qo'yamiz. Glavniysi o'zimizni unutib qo'yamiz. Ularga hech kim ko'p e'tibor berib borib, o'zimizni unutib qo'ygan bo'lamiz. Aynan shunaqa vaqtlari ham xuddi shunaqangi problemalar, muammolar kelib chiqadi. Uning uchun nima qilishingiz kerak? Siz birinchi o'rinda o'zingizga bo'lgan sevgingizni, o'rningizni, ayol sifatida qadringizga yetishni boshlashingiz kerak. Bu xiyonat nima demoqchi bo'ldi sizga? Nima berdi? Qanaqa yuruvdingizki, qaysi tomonga o'zgarishga harakat qildingiz? Hushyorroq tortdingizmi yoki o'zingizga qarash kerakligi haqida bildingizmi? O'zingizga qaramay qo'ygan ekansiz anchadan beri yoki faqat ish deb eringizga e'tibor bermay qo'ygan ekansizmi? Nima bu narsa sizni nimaga qaytardi? Shuni o'zingizga o'zingiz xulosasini qilishingiz kerak. Va yana yosh 10 yosh, 9 yosh, 10 yosh bo'lganda ham o'rtadagi tafovut juda ham yuqori bo'ladi, katta farqlar o'rtalardagi. Bunda xuddiki sizni kichkina boladek ko'radi. Bizani o'zbek ayollarida, umuman o'zbek oilalarida albatta jinsiy munosabat bu bizda sirli sandiqcha bo'lib kelgan. Har doim jinsiy munosabat haqida ayollarga ham umuman turmushga chiqishda ham yetarlicha ma'lumotlar, bilimlar o'rgatilmaydi va shuning oqibatida juda ham
ko'p ayollarimiz eri bilan muammolar bo'ladi. Bizda O'zbekistonda aynan 90% ajrashishlarda er-xotin munosabatlarida, mana ajrashishda deyarli hammasida jinsiy munosabatlar muammo bo'ladi, lekin yoki yurib ketishda yoki umuman erkaklar boshqa ayollar bilan munosabat qurishda. Lekin bizda buni misol uchun ajrashish jarayonida sudlarda hech qachon aytilmaydi. Bizda hozir mana bunaqa munosabat yomon deyilmaydi-da, mana yuradi, u qiladi, bu qiladi, ajrashib keta olmagan uchun prosta yurishi mumkin, gaplashib ko'rishi mumkin. Lekin aslida mana shu jinsiy hayotni ham yo'lga qo'yilishi, tartibli bo'lishi, uni to'g'rimi, to'g'ri emasmi, qanaqangi sizda ayollik tomonidan qanaqangi o'zingizdagi faollik bularni hammasini ko'rib chiqishingizni tavsiya qilaman. Chunki eng katta sabab baribir o'shanga borib taqaladi. Bizda faqat o'sha aytganimdek o'zbekona mentalitetimizda bu narsani sirli sandiqcha qilib berkitib, har doim ham ochib bermaydi. Erimga e'tibor bermagan ekanman, shuni bildim. Ko'rdingiz, demak, eringizga e'tibor bermagansiz va yana baribirga ham birinchi o'rinda siz o'zingizga e'tibor berishingiz kerak edi. Siz o'zingizni ayol sifatida men eringizga e'tibor berdingiz, u baribir yurishi mumkin. Agar siz hozirgi kunda unga siz qattiq e'tibor berib ketib qolsangiz, u baribir o'sha ahvolida davom etishi mumkin. Siz unga yaxshisi o'zingizni qanchalik latofatli ayolligingizni, qanchalik energichni ayolligingizni, qanchalik go'zalligingizni, dilbarligingizni ko'rsatib ochib berishingiz kerak. O'shanda eringiz bilan munosabatingiz sekin-asta joyiga tushishi boshlaydi va plus eringizga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. 5 yoshgacha bo'lgan bolalarning tarbiyasi haqida gapirganingiz juda ham yoqdi, xursandman. Rahmat yoqqanidan. Aslida ham shunday. Meni ham erim ko'p urushib qolamiz. Oramiz 9 yosh farqi bor. Iltimos maslahatingiz. Urush asosan nima mavzudan chiqadi? Nimadan chiqadi? Urush chiqishi mumkin, misol uchun eri tergashdan chiqishi mumkin. Er sizni aytganingizni qilmaganidan chiqishi mumkin. Siz eringizni aytganini qilmaganingizdan chiqishi mumkin. Yana nimalardanda, misol uchun o'sha aytganimdagi urush sababini ham berib ketsangiz, men sizga to'chnaroq javob berardim. Tak, assalomu alaykum. Hozirgina paytda bolajonlar uyda televizorda onlayn dars bo'lyapti, lekin bolajonlaringiz qunt bilan ko'rishmayapti va gapga kirishmayapti. Da, albatta ular gapga kirishmasligi aniq. Ular misol uchun mana bizda mana bunaqa qo'llar stolda o'tirishi kerak, partada turishi kerak, o'tir, tur desa tur. Bu aslida buni to'g'ri tartib deya olmayman. Har doim faqat bola bunaqa o'tira olmaydi. Bola bular qaynab turgan xumchaga o'xshaydi. Ular koptoga o'xshaydi. Yerga ursangiz osmonga sachrab ketadi, o'zingiz bilasiz. U xohlasa yumalasin, xohlasa sakrasin, xohlasa o'ynasin, baribir ham o'sha o'tgan narsasini olib beradi. Ya'niki o'zlashtirib oladi demoqchiman. Misol uchun mana chet elda maktablarda, hattoki maktablarda bilasizlar, bez forma ularda, plus ularda erkinlik, misol uchun bola dars davomida yurib, turib o'tirishi mumkin. Taki bolalaringiz maktabda shunaqangi tartib intizomda juda ham siqilib qolgan bo'ladi. Uyda siz aytishingiz kerak, mayli o'yna, faqat diqqating televizorda bo'lsin deyishingiz mumkin. So'rab turishingiz mumkin, nimani gapirdi, qanaqa bo'lar ekan, nima o'rganding, yaxshilab o'ynab eshitding, keyin menga aytib berasan darsni deyishingiz mumkin. Har xil podxodlar qilib ko'rishingiz mumkin. Lekin baribir ham bola oladi. Misol uchun meni qizim ham mana onlayn dars davomida u yonboshlikda, dumalaydi, nimadirlar qiladi, lekin men so'ragan vaqtim har doim javob beradi. Chunki endi men ona sifatida birinchidan bilaman, u baribir ham o'sha narsani eslab qolishini va haqiqatdan ham eslab qolgan bo'ladi. Siz ham tekshirib ko'ring, farzandlaringiz eslab qoladi. Faqat ularni bitta qolipga solib, maktabdagi tartib intizomda olib o'tirishingiz bu uy sharoitida juda ham qiyin. Hatto u yumalab bo'lsa ham, yotib bo'lsa ham darslarini qilsa, bu bitta zo'r natija. Eri tergamasdan aytganini qildirishib psixologik atakalardan o'rgating hozir. Uni ozginadan keyin o'rgataman. Katta kelaman, menda keyin tushgan o'sinlarim alohida chiqib ketdi. Men qaynonam bilan qoldim. Erim bilan ko'proq kelisha olmasligim qaynonam. Tushunarli. Menimcha siz uydasiz, uyda bo'lgan ayollarda ham juda ham qiyin bo'ladi, oson bo'ladi deya olmayman. Chunki sababi uydagi ayollar bandda, niya bandda, nima deydi, bo'shmasda. Qachonki siz boshqa biron bir ish bilan band bo'lsangiz, o'zingizni balkim yaxshi ko'rgan kasbingizmi, uyda o'tirib biron bir hunar bilan shug'ullanishingiz yoki hobbingiz bilan band bo'lishingiz, nimadir ijod qilishingiz yoki umuman o'zingizda ishlashingiz, bu ancha sizni chalg'itadi. Misol uchun qaynona munosabatlarida ham. Qaynona
qaynona bilan muammo va buni orqasida er bilan urushish bu har doim ham to'g'ri yechim olib kelib bera olmaydi. Albatta o'zinglar bilasizlar, qaynona bu erimizni onalari hisoblanadi va aytiladiki, nima uchun endi tug'ib bergan o'g'li yaxshi-yu, onasi yaxshi emas deyiladi misol uchun. Aynan qaynonangiz bilan nimada problemada? Mana qaranglar, menga beradigan savolingiz va yanada konkretroq qilavering. Sababi qaynonalarimizdan biz misol uchun u sizni ko'p tergiydimi, ruxsat bermaydimi, erkinlik bermaydimi, ishingizdan ayb qidiradimi? Agar ishingizdan ayb qidirsa, bilingki siz o'zingiz qiladigan ishlaringizdan o'zingiz qoniqmaysiz aslida. Har doim shunaqa ham bir norozi ohangda yurishingiz mumkin, o'zingizni ko'nglingiz to'lmasdan qiladigan ishlaringizdan. Agar yana nimada o'g'lini qizg'ansa, balkim qaynonangiz er bilan munosabati yaxshi emasdir. Yana nima bilan bo'lishi mumkin? Qaynonangiz agar sizni ishlaringizdan kamchilik topsa, men buni tushuntirdim, demak, o'zingizni ko'nglingiz to'lmaydi dedim. Agar didididisi ko'p bo'ladigan bo'lsa, siz qaynona o'rnida ko'rgingiz kelmasligi mumkin. O'shaning uchun ham shunaqangi vaziyat sizda bo'lishi mumkin. Iloji boricha siz qaynonangizni o'zingizni oyingizda, davaychi o'zingizni oyingizda ham deyolmayman. Prям inson sifatida qarang ularga. Inson sifatida qarab, ular bilan suhbatlashib, ularning yaxshi tomonini ko'rishga harakat qila olasizmi? Bizga hozir mana shu yerda kommentariyaga qaynonangizni 10 ta yaxshi tomonini, 10 ta desam topa olmay qolmang, 5 ta yaxshi tomonini topib yozib olasizmi? Undan keyin yana men siz bilan gaplashaman. Men hozir yana bu kommentariyalarni kim biladi, menga yozib olinglar kommentga, если что. Qanaqa qilib o'tib ketgan kommentariyalarni ko'rish mumkin primoy efirda. To'g'risi Facebookda birinchi marta primoy efir qilishim. Shuning uchun srazi primoy efirni o'rnatishim ozgina qiyinroq bo'ldi menda. Savollarni qanaqa qilib ko'rish mumkin? Berilgan savollarni, kommentariyalarni qanaqa qilib ochish mumkin? Faqat erni o'ylavermasdan o'zimizni yaxshi ko'rishni o'rgatsangizda, juda ham zo'r savol. Faqat erni o'ylavermasdan, davaychi ayollar, rostdan ham birinchi o'rinda biz o'zimizni yaxshi ko'rishimiz kerak. Ustiga bossam ko'rinadi. Mendachi aytaymi, qancha taxminan mana hozir sizga ko'rsataman nechtaligini. Mana shu turibdi xolos. Oxirgi 4 ta 5 ta chiqib turibdi xolosda, hammasi ketib qolyapti. Pastga shu bilan kim kommentariy yozsa, men boshqa ko'ra olmayapman. O'shaning uchun buni qanaqa qilib ko'rish mumkin bilmayman. Xullas, ayollarni savolinglarni-chi o'zingizga yozib turinglar-da. Men shu bitta savollarga javob berib olay, keyin menga yana berasizlar. Yana bu ketib qoladi, hozir men yana topa olmay qolaman savollarni. Faqat erni o'ylavermasdan o'zimizni yaxshi ko'rish haqida gapirib bering desa, o'sha haqida gapirib bering, yana dalishga davom etaman. Chunki ko'pchilik savoliga deyarli javob oladi mana shu joyda. Ayollar har doim birinchi o'rinda o'zini yaxshi ko'rish kerak. O'zini yaxshi ko'rgan ayollar hamma yaxshi ko'radi. Eringizni o'ylavermasdan, o'zingizni yaxshi ko'rishingiz uchun, o'zingiz bilan o'zingiz band bo'lish uchun maslahatim, ro'yxat tuzinglar. Nima ishlar sizga zavq beradi, nima ishlarni bajarganingizda siz mazza qilasiz. O'zingiz bilan o'zingiz band bo'lasiz. Misol uchun nimadir hobbilaringiz bor-da, xohlasanglar maqsad tariqasida yozishingiz mumkin, xohlasanglar spiska ko'rinishda yozishingiz mumkin. Barcha qiziqishlarni, hammasini, nimalarga qiziqsangiz o'shalarni yozishingiz kerak. Misol uchun sizga yoqar tikish qilish, misol uchun yoqar bo'yanish, make-up qilib o'tirish o'zingiz, yoqar massaj qilish, sizga yoqar ovqatlar qilish. Xullas, siz anchadan beri qilmoqchi bo'lgan 10 ta ishingiz ro'yxati va shu bilan birgalikda siz bajarganingizda mazza qiladigan 10 ta ishingiz ro'yxati, demak 20 ta bo'ldi. Yana umuman tak kommentariyalarga chalg'ib qoldim, uzr. Telefonimda ko'rsam bo'ladi. Nimada? Menga emas, sizroq topaman menimcha. Tak, xullas qarayman. O'zingiz yaxshi ko'rgan ishlaringizni 10 ta ro'yxati, anchadan beri qilmoqchi bo'lib yurgan ishlaringizni 10 ta ro'yxati. Qachonki bilasizlarmi, erkaklarni mana telefonini titkilash, orqasidan yurish, kim bilan yuribdi, telefon qilib xabar olib turish, ishlarini tergash. Bu nima degani? Sensiz men odam emasman, men hech kim emasman, men musirman degani. Erkaklarni hadab orqasidan kovlash bu ayol kishi
o'zidan o'zi shunaqangi signal beradi eriga, men musriman, men sensiz hech kim emasman degan narsani beradi. Va oqibatda musr ayollar esa erkaklarga kerak bo'lmaydi. Ular esa yana o'ziga o'zi band, o'zini sevgan, o'zini hurmat qilgan ayollarni qidirishni boshlaydi. Biz ayollar birinchi o'rinda biz o'zimizni joyimizni, o'zimizni o'rnimizni bilishimiz kerak-da. Misol uchun, agar siz o'zingiz bilan o'zingiz band bo'lsangiz, men ham qachondir juda ham zavesnistda bo'lganman. Misol uchun, qayerdaligini bilishga, har bitta ishni kontrol qilishga yoki nima bilan qanaqa band emas, hammasini bilishga, nazoratga olishga harakat qilganman mana misol uchun qachondir. Lekin bilsam, bu eng katta xatolardan, ya'niki noto'g'ri taktikalardan hisoblanar ekan. Siz qo'yib yuborishingiz kerak. Siz shundoq eringizni qo'yib yuboring, o'zingizga o'zingizni bering, o'zingiz bilan o'zingiz bo'ling. Misol uchun qarayman, ko'rsataman hozir. Qarang. Buncha hammaga qo'yindi. Mana birinchi o'rinda biz o'zimizni yaxshi ko'rishimiz kerakligi, o'zimizni qadrimizga yetishimiz kerakligi, o'zimiz bilan o'zimiz bo'lishimiz kerakligi. Ikkinchidan keyin erimizni o'ylashimiz kerakligi va uchinchisi farzandlarimiz. Farzandlar ham ketma-ketligi. 1 2 3 4. Biz esa odatda kenjalarga ko'p e'tibor beramiz, kattalarga jim tur deymiz. Misol uchun bu ham noto'g'ri taktika hisoblanadi. Ya'niki ketma-ketlikni buzish. Aynan farzandlarga ham diqqat qaratganingizda, e'tibor qaratganingizda mana shu narsaga 1 2 3 tartibda qarashingiz. Lekin birinchi o'rinda mana siz o'zingiz. Birinchi o'rinda o'zingizligingizni, o'zingizga bo'lgan sevgingizni, o'zingizga bo'lgan hurmatingizni shakllantirishingiz kerak bo'ladi. O'sha aytib o'tganimdek, o'ziga kerak ayol hammaga kerak, o'ziga kerak emas ayol hech kimga kerak emas. Siz o'zingizni qadringizni bilishni xohlasangiz, siz birinchi o'rinda o'zingizni o'rningizni topishga harakat qilishingiz kerak. Tak, konvert ustiga bosib o'qing, kommentariyani. Konvertlar qayerda? Nega menda ko'rinmayapti? Посмотреть. Переписку. Menimcha shu ochilsa kerak hozir. Voy. Baribirga ham men ko'ra olmadim. Kimnigadir savoliga javob bermagan bo'lsam, savollarni boshqatdan yo'llaysizlar, qizlarjonlar. Ming bor uzr. Birinchi marta foydalanishim bo'lgani uchun tushuna olmadim. Yoki Xulqor opa sizga yuborsalar bo'ladimi savollarni? Agar mabodo anaqa bo'lsa. Lekin nimadir qilaylik, shu men hammani savoliga javob beray. Xullas, demak, nima qilsak bizani ayolligimiz oshadi, nima qilsak bizani erlarimiz yanada yaxshi ko'radi, nima qilsak bizada ayollik jozibasi rivojlanishni boshlaydi. Agar biz o'zimiz o'sha aytib o'tganimda yaxshi ko'rgan ishlarimiz bilan band bo'lsak, raqs kurslariga borsangiz, hozirgi kunda karantin aziz ayollar, endi uyda o'zingizlar raqslarni tashkillashtirirsanglar, bilasizlarmi, xullas mana ersiz ham baxtli ekanligingizni, eringiz uyda bo'lganda ham, bo'lmaganda ham siz baribirga ham baxtli ekanligingizni ko'rsata olsangiz, ana unda siz kerak bo'lasiz eringizga. Ana unda siz uni ko'p o'ylamaysiz. U naborot sizga qiziqishni boshlaydi. Agar aksincha biz erimiz haqimizda ertalabdan kechgacha o'ylayveradigan bo'lsak, uni siz tun taraqqi qochirib borasiz. O'shancha savollarni berib yuboringlar. Turmushimga 5 yil bo'ldi. Erim bilan ko'p urushib qolamiz. O'zimning erim bilan munosabatlarimni o'zgartirishga kech qoldimmi? Yo'q, menimcha 5 yoki 6-yillarda turmush o'rtog'im bilan munosabatlarimni to'g'rilab olganman. Kech qolmadingiz. 5 yil bu juda ham yaxshi period. Prosta shunchaki aytib o'tganimdek, bir-biringizdan zerikish bo'lgan, bir-biringizdan nima deydi, уже oddiy odamlar holiga kelib qolgansizlar, o'shaning uchun ham ko'p urushib munosabatlar yomonlashgan bo'lishi mumkin. Ko'p urishishingizga nima sabab? Balkim o'sha aytib o'tganimdek, eringizni nazorat qilishga harakat qilarsiz. Eringiz siz aytganingizni qilmas, misol uchun. Вообще-то erimiz bizani aytganimizni qilishga haqqi yo'q ularning umuman. Ishaddan biz aytganimizni qilish, ular bizning xususiy mulkimiz hisoblanmaydi. Ular bizning juftimiz hisoblanadi. Ular ham inson, ularning ham o'zining haqqi bor, ularning ham o'zining huquqi bor. Ular ham o'zi xohlaganidek yotib turishi, xohlaganidek uxlashi, xohlagan narsasini yeyishi, xohlagan ishini qilishga haqqi bor-da ayollar. Biz o'shani ham xuddi o'g'limizdek tarbiyalashga, uni nazorat qilishga, uni yo'lga solishga harakat qilamiz. Lekin bu narsa aslida noto'g'ri.
Uzoqdagi yaqin inson bilan munosabatni qanday saqlab qolish kerak? Uzoqdagi yaqin inson bilan munosabatda agar turmush o'rtog'ingiz bo'lsalar, albatta tez-tez telefon orqali gaplashishinglar, video konferensiyalar qilishingiz va faqat yaxshi narsalarni bo'lishingiz. Yomon biz o'ylaymiz ko'pincha ayollar agar yomon voqealarni gapirsak, rahmini keltirsak, erimizga yig'lab bersak yoki umuman yaqin insonga yig'lab bersak, biz o'ylaymizki biz bu bilan uni diqqatini torta olamiz deb. Yo'q, aslida torta olmaymiz u bilan diqqatini, naborot qochiramiz. Bilasizlarmi, biz nima bo'lishimiz kerak? Ayollar как plyaj bo'lishimiz kerak, как palma daraxti bo'lishimiz kerak. Siz yoningizga kelib ular dam olib ketish kerak. Yo'q, biz aksinchachi, biram anaqa nima deydi, to'fon bo'lamiz, ular kelsa bitta uchirib yuboramiz, yaxshilikda to'fonligimizni qilamiz va keyin o'zimiz so'rab yuramiz, nima uchun hozir bizning yonimizda emas deb. Sababi biz o'sha ularga relaks beradigan, ularni dam oldiradigan plyajlari yoki sohillari yoki deylik o'sha palma daraxtlari bo'la olmaymiz. Ayollarni va o'sha inson bilan o'shanda siz yaqin munosabat qurishni boshlaysiz. Tak, ayollar hamma narsani boshqarishi kerak. Ayollar hamma narsani boshqarsa, bilasizmi nima bo'ladi? Keyin bironta bitta rasm bor, tashiyman, hali ko'rasizlar. Prям bitta ayolda 8 ta qo'lda, 8 ta qo'l 8 ta tomonga tortsa nima bo'ladi? Qo'pol qilib aytganda yoyilib qoladimi o'sha ayol? Misol uchun, ayol kishi hamma narsani nazorat qilishga harakat qilganda butun diqqati nazorat qilishga ketadi, butun energiya nazorat qilishga ketadi. Siz hech qanaqa o'zingiz bilan o'zingiz yasha olmaysiz, unda hech qanaqasiga baxtli bo'la olmaysiz. Bilasizmi, hamma narsangiz bo'lsa ham nimadir kam deydi. Noligan, o'zimizga o'zimiz nima deydi, yoqmaydimiz, o'zimizdan qoniqish his qilmaymiz, hamma yomon, faqat siz yaxshi, hamma noto'g'ri yashaydi, faqat siz yaxshi. Chunki siz faqat to'g'ri yo'lda biladigandek tuyulasiz o'zingizga o'zingiz, aslida unday emas. Qo'yib yuboring hamma narsani, farzandlarni ham qo'ying o'z holiga, eringizni ham qo'ying o'z holiga, hammani o'z holiga qo'ying, o'zingiz bilan band bo'ling. Siz ham hamma narsa bo'ladi. Hamma narsa siz ham joy-joyiga tushishi boshlaydi. Yo'q, biz ayollar lekin hamma narsani ushlashga harakat qilamiz va borib tomiz ketib qoladi aniqda. O'shaning uchun ham qo'yib yuboring, hamma narsani qo'yib yuboring. O'zingiz bilan o'zingiz o'sha aytganimdek nima spiskangiz bor? Tuzing, menga yoqadi, menga yoqadi, men bunaqa qilsam men baxtli bo'laman, men yoshlikdagi orzularingizni eslang, nima qilishni xohlardingiz, ancha yillardan beri qilmayapsiz, o'sha ishlaringizni qiling siz misol uchun. Qiling, hammasini qiling, hammasini bajaring. O'shanda ko'rasiz, hamma narsa o'zgarishi boshlaydi. Ushlab turish bu eng noto'g'ri taktika. Ushlaganingizda siz bekorchiga hamma narsani qo'ldan chiqarganingiz qoladi. Hozir bir sekund. Hamma narsani qo'ldan chiqarganingiz qoladi. Qo'yib yuborish kerak. Shunda qo'yib yuboring, hammasi siz ham joy-joyiga tushadi. Yoshim 31da, xo'jayinimlarning 34da, qo'ynim qolgan 10 yil bo'ldi turmushimizga, hech qo'ynimni ilita olmayapman. Nima qilsam bo'ladi? Ko'p voqealar o'tgan 10 yil ichida, 2 ta farzandimiz bor. Vot, o'sha aytganingizdek ko'p voqealar o'tgan 10 yil ichida. Va albatta kechirishingiz kerak. Elisa, agar siz unga nisbatan ko'nglingizda iliqlik paydo bo'lishini xohlasangiz. Agar siz men kechira olmayman, men unuta olmayman bu o'tgan narsalarni, men qalbimdan chiqarib tashlay olmayman deydigan bo'lsangiz, oldinga siljish bo'lmaydi. Siz ichingizda, qalbingizda bir qop musor ko'tarib yurganingiz bilan buni hech kimga foydasi yo'q. Misol uchun, kim siqilib yashab yuribdi? Menga ayting, sizmi yoki eringizmi yoki dugonangizmi yoki yaqinlaringizmi? Hech kim, sizdan boshqa hech kim siqilmayapti, to'g'rimi? Munosabatingiz yomonlashgani bilan siz mazza qilib yashay olmayapsiz, misol uchun. Bu imенно siz nima qilishingiz kerak? Kechirishingiz kerak eringizni. Bu o'tgan vaziyatlar, bularni hammasi bilasizlarmi? Biz ayollar, bizga ayollarga shunaqangi ko'p podskaz keladi, shunaqangi ko'p znaklar keladi, belgilar keladi. Sen o'rningni top, qadringni bil, o'zingni hurmatingni bil degan. Yo'q, biz ayollar unaqa qilmaymiz. Biz dal shunaqangi botqoqqa botib ketaveramiz. Azam. Zulfiya javob beraman. Tak, mana azmaslikka boshqa kattaroq narsani ko'rsataman. Mana qarang yana.
mana shu 10 yil ichida har safar sizlarda bo'lib o'tgan voqealarda qarang, sizga bu 10 yil ichida bo'lib o'tgan voqealarda kichkina kattaroq bo'ladi, keyin vaziyatingiz kattaroq bo'ladi, to'g'rimi? Yanada kattaroq bo'ladi. Siz mana shu 10 yil ichida hech qanaqasiga xulosa qilmayapsiz bo'lib o'tgan voqealardan. O'zingiz to'g'rilashga yoki eringizni qaysidir tomonini qabul qilishga, xotinlik hayot bu bir-birini qabul qilish, bu bir-birini tushunish, bu bir-birini his qilish, qo'llab-quvvatlash, kurashishda yashab o'tish emas. Именно biz bir-birimizga hamjihat, yelkadosh bo'lib, to'g'ri yo'l ko'rsatib, qiynalgan vaqtimizda bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz muhim. Lekin biz ko'pincha xuddi dushman tomondagi qaraymiz. Prям kurashishda yashaymiz. O'zimizni butun umrimizni, misol uchun 20 yil, 30 yil yashab, orqaga qarasangiz faqat kurashishda, faqat urush janjalda yashagan bo'lasiz. Har kuningizni siz umringiz oxirgi kunida yashang. O'zim menimcha hozirgi kunda karantin sababli hamma bir-birini qadriga ancha yetishni boshlagan, to'g'rimi? Mana shu 10 yillik muddat sizga nimalar berdi? Nima dars berdi sizga? Nima haqida sizga aytmoqchi bo'ldi bu hayot umuman sizga? Bu vaziyatlar hammasi sizga. Mana shu qarang, necha marta sizlarning hayotingizda takrorlangan bir xil vaziyat, qanaqadir voqealar bo'lib o'tdi deganda, agar siz shu ketishingizda bo'lsa, siz agar o'zgartirmasangiz, o'zingizni nima deydi, xulosa qilmasangiz, nazaringizni o'zgartirmasangiz hayotingizga nisbatan, eringizga nisbatan, bilingki bu vaziyat mana bunaqa bo'lib, bundan ham katta bo'ladi. Qancha desam ekan? Xullas, katta deyman, xullas. Bundan ham battarroq bo'lishi mumkin. Qachonki siz o'zingizni to'g'rilasangiz, siz o'zingizdan hamma narsani 10 yillik ichida mana shu 10 yilda mazza qilib yasholmaganingizni bir kunda ham chiqarib olishingiz mumkin. Bir kunda siz hayotingizni tubdan butunlay o'zgartirib olishingiz mumkin. Shunchaki fikrlaringizni o'zgartirib, eringiz haqidagi fikrlaringizni o'zgartirib, uni boricha qabul qilib, o'sha aytganimdek, unga inson sifatida qarab, nima qilgan, xiyonat qilganmi, urganmi, nima qilgan, o'shanga qarab men sizga aytaman. Qo'yvorsak, yerimizga ketib qolsak-chi, e'tibor bermayapsan, qizg'anmayapsan deb. Yo'q, shunaqa qilay bo'ladi, eringiz prям qo'yvorsangiz, siz ko'rasiz. Chunki siz nima bilan bo'lasiz? Umida Mirzayeva savolingizni menga boshqatdan yuboring. Men aytdim, azizlar, qizlarjonlar, kim savoliga javob bermasam, men kommentariyalarni ochib ko'ra olmayman. O'tib ketyapti. O'shaning uchun iltimos savollarni boshqatdan yozib yuboringlar. Naborot erkak kishini qo'yvorib, siz qo'yvorib, men bitta siqilib yurmayapsiz-ku, siz naborot o'zingizga qaraysiz, ayollashasiz, yanada go'zallashasiz, kayfiyatingiz ko'tariladi. O'zingiz bilan o'zingiz band bo'lasiz, to'g'rimi? Misol uchun naborot prям как magnet eringizni tortishni boshlaysiz. Shunaqa ham uni tortishni boshlaysiz, uni o'zi siz yoningizdan keta olmaydigan bo'lib qoladi o'shanda. Paka yana kimnidir savolini menga boshqatdan yozib yuborgunicha, boshqatdan yozinglar. Qizlarjonlar, kim savollarga javob bermagan bo'lsam, ungacha men qaranglar, qanaqa qilib biz ayollik energetikamizni ko'tarishimiz mumkin, o'sha haqida gapirib beraman. Qanaqa qilib biz ayollik energetikamizni ko'paytirishimiz mumkin? O'sha aytganimdek, vannalar qabul qilib, raqslarga tushib, o'zingizni yaxshi kayfiyatda ushlab, har bir kuningizni как будто bugun oxirgi kuningizdek mazza qilib, chiroyli dasturxonlarda, yaxshi kayfiyatlarda, hech narsaga qaramasdan yaxshi kayfiyatda bo'lishingiz bilan va eng asosiysi o'tmishdagi hamma voqealarni kechirib yuborish bilan, unutib yuborish bilan, qo'yib yuborish bilan, bu o'tib ketganlar bularning hammasi tajriba ekanligini o'zingizga uqtirib, qaytarib, misol uchun. Va eng yana qiziq narsa, mana shu begona gruppasida ham faqat salbiy narsalar haqida emas, balki ijobiy, yaxshi kayfiyatlar haqida, kayfiyat beradigan narsalar haqida, bir-biringizga dalda bo'ladigan narsalar haqida, как раз ayollar demoqchiman-da. Agarda dugonalaringiz bo'lsa, ular ham aynan ular bilan ham shunaqangi ijobiy suhbatlarni yo'lga qo'yish mumkin bo'ladi. Yanada yaxshi bo'ladi o'shanda. Kamroq g'iybat qilish, kamroq siqilish, nolish bu sizdan butunlay energiyalarni oqizib boradi. O'shaning uchun iloji boricha siz ayol sifatida rivojlanishingiz, o'sishingiz kerak bo'ladi. Qo'yib yuborish sinalgan metod, menda 2 yil bo'ldi, o'zgarishlar bo'ldi. Albatta, haqiqatdan da yordam beradi. Ikkita xotin temasini juda ko'p ochadilar, uylanaman deb, ayniqsa uzrli paytda shu gaplar hech befarq bo'lolmayman, asabim buziladi. Shunga erimga qanaqa munosabat bildirishimni bilmay qolaman. Значит, Dilfuza biz juda ham qo'rqasiz eringizni boshqa ayol bilan yashashiga, uylanishiga.
ruxsat berishingizdan yoki umuman kimgadir boshqa ayolga ketib qolishdan juda ham qo'rqasiz. Qachonki biz qattiq qo'rqqan narsamizni erlarimiz bizga aks etishga ko'ra ko'rsatib beraveradi. Uylanaman deydi, ketaman deydi, yoki yana nimadirlar deydi, sen unaqasan, sen bunaqasan deb har xil sizga minus gaplar aytib berishi mumkin, umuman aytib turishi mumkin bo'ladi. Lekin aslida agar rostdan sizda shu qo'rquv bo'ladigan bo'lsa, siz o'zingizga o'zingiz aytishingiz kerak. Agar meni hayotim mana shu narsa bilan biron bir tomonga o'zgarishi kerak bo'lsa, eringizga aytmaysiz bu gapni, siz o'zingizga o'zingiz mana shu qo'rquvingizni yengishingiz uchun-da. Agar meni hayotim mana shu erim kimgadir uylanishi orqali yaxshi tomonga o'zgaradigan bo'lsa yoki umuman shu narsa orqali men o'sishim kerak bo'ladigan bo'lsa, demak men roziman. Bu degani men roziman dedingiz, bu degani bo'ldi uylanib ketdi degani emas. Siz e'tibor bering, o'sha kundan boshlab eringiz bu gapni aytishni to'xtatadi, avtomatik to'xtatadi. Sizni shunchaki ichingizdagi qo'rquvingizni ko'rsatib berib turibdi. Balkim siz atrofingizda ko'pdir qo'shxotinliklar, ko'pdir balkim nima deydi? Shunaqangi erini boshqa ayollar bilan yuradiganlar. Lekin esingizdan chiqmasin, bitta yaxshi narsani aytaman men. Mana bizda agar qachonki erkak kishi ikkinchi ayoliga uylansa yoki конечно ayolini norozi qilib uylansa-da, yashirib berkitib uylansa yoki gaplashib shunaqa qilgan vaqti sizni butun jamiki kasalliklaringiz, sizni jamiki falokatlaringiz qo'pol qilib aytganimda hamma sizdagi minus narsalar o'sha ikkinchi ayolga o'tib ketar ekan. Siz butunlay nimadir og'ir kasalliklaringiz bo'lsa, nimadir og'ir vaziyatlaringiz bo'lsa, avtomatik hal bo'lishni boshlar ekan. Как будто sizni falokatingiz ariydi-da, bitta so'z bilan aytadigan bo'lsam. Bu shunchaki sizni qo'rquvingiz, sizda samootsenka tushib ketgan, shuncha eringiz shunaqangi qo'rqitish bilan band sizni. Ayniqsa uzrli holatda, значит siz juda ham ko'p mas'uliyat his qilasiz. Erimga qarashim kerak degan narsa bilan sizda o'zingizga bo'lgan ishonchingiz tushib ketib qolgan. Yo'q, shunchaki o'sing, rivojlaning, o'zingizga bo'lgan sevgini rivojlantiring, hammasi yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Onkologik kasal o'g'limga qanday podдержка berishi mumkin? Home terapiya, kimyoterapiya olgan, yordam bermadi. Hozir o'zimiz ham xalq tabobati bilan davolashga harakat qilyapmiz, lekin o'g'lim baribir kimyo menga yordam beradi deb turib olibdi. Nima maslahat berasiz? Allohga tavakkal qil deyolmayapman. Tak, yoshlarni ichida o'g'lingiz Gulchehra opa onkologik kasal bo'lsa, yosh bolami, yoshlari kattaroqmi opajon, aytsangiz, men sizga onkologiya bo'yicha ham gapirib beraman. Так, yana tak, qizlarjonlar, yana savol beringlar menga. Yoki kim savoliga javob bermagan bo'lsam, boshqatdan yozib olinglar. Ungacha kimdir nimadir yozguncha men biron narsa tushuntirib turaman yana. Qaranglar, nima uchun erkaklar boshqa ayollarga ketadi, nima uchun yuradi? Davayt o'sha haqida tushuntiring. Nima uchun hadeb sizga men ikkinchi xotin olmoqchiman dedi yoki men nima uchun o'ynash qiladi misol uchun-da. O'sha haqida gapiraman. Men aytdim, ayollardan o'zlaridan quyosh energiyalar chiqadi juda ham. Necha yil bo'lgan Gulchehra opa, 30 yosh bo'lsalar, necha yil bo'lgan anaqa o'sha onkologik kasallikka uchraganlarga juda urf bo'ldi va sochini tarab, pardoz qilib bo'lar bo'lmas gapirib internetga qo'yish. Nima bo'ldi? Nima deganini tushunmadim. Bu narsani juda urf bo'ldi. Da sochini tarab, pardoz qilib bo'lar bo'lmas gapirib internetga qo'yish. Nima demoqchisiz? Men tushunmadim buni. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Aytganingizdek ko'rinishimni gapiradilar. Aha, bo'lmasa simpatichniy ayolman, lekin bular gapirib bo'lganlaridan keyin samootsenkam tushib ketyapti. Ko'rdingiz-da, вот mana shunaqa bo'ladi. Samootsenkangiz tushib ketgan. Siz har kun oynaga qarab o'zingizni maqtang. Qanchalik latofatli ayolligingizni, qanchalik o'zingizga nima deydi, maftunkor ayolligingizni o'zingizga ta'kidlashingiz kerak. Aytadi-ku, xunuk ayol yo'q, ayol o'ziga qaramaydigani bo'ladi, o'ziga ishonmaydigani bo'ladi, o'zini sevmaydigani bo'ladi, o'zini qadrlamaydigani bo'ladi. Hamma ayollarimiz go'zal, faqat bu go'zallikni siz qachon o'zingiz payqasangiz, o'shanda atrof payqaydi. Qachonki siz o'zingiz bilsangiz, o'shanda hamma bilishi boshlaydi. Ayniqsa birinchi o'rinda eringiz bilishi boshlaydi. Eringiz ham sizni xuddi farzandlaringizga o'xshab sizni aksingiz, sizni shunday ko'zguingiz hisoblanadi.
O'shaning uchun albatta birinchi o'rinda siz o'zingizga bo'lgan samootsyenkangizni oshirishingiz kerak. Oynaga qarab har kuni ertalab o'zingizni yaxshi tomonlaringizni ayting. Qanaqa baxtliman, qanaqa go'zalman, qanaqa latofatliman, qanaqangi istaraliman, qanchalik chiroyliman, yana nimada, yana qanaqangi yaxshi tomonlaringiz bor o'zingiz biladigan. Qo'lim qo'l. Biz faqat atrofdan kutamiz. Mana o'ziga bo'lgan sevgi nima? Birinchi o'rinda siz o'zingizga o'zingiz sevgingizni berishingiz. Aynan siz o'zingizga bo'lgan sevgini o'zingiz berasiz. O'shandagina atrofdagilar sizga juda ham kuchli sevgi berishni boshlaydi. Xo'jayinimlardan ko'nglim qolishiga qaynonamni asl sabab deb o'ylayman. Juda ham yaxshi ko'rib olganlar, meni qaynonam ko'p qizg'anardilar, hatto o'zlari aytardilar, bolamni sizga berib qo'yish oson bo'lmayapti deb. O'g'limni dirdilar. Yo qaynonangiz o'sha aytganimdek erlari bilan munosabatlari yaxshi emas yoki erlari yo'q, yoki bitta o'g'il bo'lishi mumkin qaynonangiz. Bunaqada ham shunaqangi holat bo'ladi, bunda ham shunaqangi bo'ladi demoqchiman. Bunaqa vaqtda iloji boricha er-xotin sevgilarni, mehrlarni ko'z-ko'z qilishlar shart emas. Mabodo shunaqa vaziyatlardan bittasi bo'lsa, maqtanib ko'rsatishingiz ham shart emas. Как будто o'g'li qaramayotgandek tutishingiz mumkin qaynonangiz oldida. Как будто munosabatingizda daddaladek ko'rsatib berishingiz mumkin, bu qaynonangiz xursand bo'lishlari uchun. Siz ko'ngillarni xotirjam qilib qo'yishingiz kerak, чтобы onasi birinchi o'rindaligi bo'yicha, qaynonangiz birinchi o'rinda turishi bo'yicha shunchaki ularni ko'nglini ko'tarib qo'yishingiz kerak. Yaxshi gap ham, yomon gap ham bitta og'izdan chiqadi deyiladi-ku, misol uchun. Aynan o'sha orqali yaxshi muomalani qilib berishingiz mumkin bo'ladi. Tak, mana bo'yicha aytmoqchi edim. Erlari ishlamaydigan ayollarni oilada janjal chiqmasligi uchun qanday muomala munosabatda bo'lishi kerak juftiga nisbatan? Tak, mana shuni gapiraman, o'shaga davom etib ketadi, qo'shilib ketadi, xo'pmi? Qarang, mana ayol kishi o'zidan yaxshi energiya chiqarishi mumkin va yomon energiya chiqarishi mumkin. Siz o'sha aytgandek, palma daraxtisiz. Sizdan chiqadigan energiyadan yaxshi, sizdan chiqadigan yaxshi quvvatlardan eringiz yoningizga kelib mazza qiladi yoki eringiz sizdan qochib ketadi. Asosan yaxshi energiya chiqargan ayollarimizda har doim yonida jufti bo'ladi. Jufti yoniga yaqinlashadi. Qachon erkak kishi yuradi, qachon boshqa ayolga ketadi, qachon ketadi demoqchiman. Qachonki ayolda energiya qolmasa, o'zi juda ham baxtsiz bo'lib qolsa, juda ham o'zini sevmay qo'ysa, o'zini hurmat qilmay qo'ysa, o'zini ustida ishlamay qo'ysa, rivojlanmasa, o'ziga qaramasa, ayol sifatida o'ziga dam bermasa, o'zi xohlagan ishlarni qilmasa, ayolda ayollik energetikasi butunlay yo'q bo'lib ketib qoladi. Va bo'sh ayolning oldiga erkak kelganda nima qiladi? Hech narsa topolmasa, biz suvmizda ular uchun. Ular esa biz orqali chanqog'ini qondirishi kerak. Qachonki siz ularni sug'ormasangiz, u baribir suv ichgisi keladi, ketadi. Qidiradi boshqasini, topishga harakat qiladi. Va shuning uchun ham nima deydi, o'sadi. Lekin mabodo eringiz sizni yurmasa, hech kimga bormasa, siz energiya bermasangiz, bilingki eringiz nima qiladi? Qurishni boshlaydi. Ish yurishmaydi, pul topmay qo'yadi, misol uchun. Nima uchun erlar ishlamay qo'yadi? Yoki erlar slishkim zaiflashib, ayollar juda ham boyevoy bo'lib ketgan, slishkim erkaklashib ketgan, yoki hamma mas'uliyatni ayol kishi o'zini bo'yniga olgan. Shunaqa bo'lsa, mas'uliyatlarni beringlar ayoljonlar, iltimos, opa-singillar. Yoki erni erkak sifatida umuman tan olmaydi o'sha ayollarimiz, er ishlamaydigan ayollar, yoki mana qarang, biz o'zimizga qilamiz, o'sha erda o'zimiz ishsiz qilamiz, o'zimiz yaratamiz uni shunaqangi minus holatda. Lekin biz yana bu vaziyatdan qoniqmaymiz, bu vaziyat bizga yoqmaydi yana misol uchun. O'shaning uchun ham siz nima qilishingiz kerak? Birinchi o'rinda eringiz bilan munosabatingizni yo'lga qo'ying. Ko'ring, siz u hali urush janjal chiqmasdan oldin emas, o'zi o'ylab ko'ring, nima uchun bunaqa eringiz ishsiz bo'lib qoldi. Albatta bunda sizning rolingiz juda ham katta bo'ladi misol uchun. Demak, siz yo o'sha aytganimdek ko'chaga pul, joy, uy, joy deb chiqib ketib qolgansiz, pul topgani, yoki siz hech kim eringizni er sifatida ko'rmaysiz. Yo erkaklar yuradi yoki puli qolmaydi. Pulsiz qolib ketadi. Bu ham sabab bo'lishi mumkin. Значит, eringiz yurmaydi. Shuning uchun ham puli yo'q bo'lishi mumkin. Demak, siz unga esa suv berishingiz kerak. Nima qilishingiz kerak? Chanqog'ini qondiring, siz unga kuch-quvvat bering, maqtang, uni yelkadoshi bo'ling, uning kayfiyatini ko'taring. Charchaganda, siqilganda qo'llab-quvvatlang uni misol uchun. Qancha vaqtdan beri eringiz ishsiz? O'shani konkretni aytsangiz, agarda ozgina muddat bo'lgan bo'lsa, siqilmay o'tib ketadi. Agar uzoq yillar davomida yotgan bo'lsa, demak, unda boshqa masala yotibdi. Yoshim katta bo'lgan sari juda ham yig'loqi bo'lib qolyapman. Xursand bo'lsam, xafa bo'lsam ham, kino ko'rsam ham, ashula eshitsam ham, yosh bolada yig'lasam, ona
ona yig'lasa ham qo'shilib yig'layman, nima qilishim kerak? Aha. Yig'loqi bo'lish bu nimadan? Yig'lash nima o'zi bu? Yig'lash bu bizni ichimizda yig'ilgan ko'z yoshlarimiz, misol uchun xafagarchiligimiz, dardlamimiz. Siz shunchaki oddiy holatda o'zingizga yig'lashga ruxsat bera olmasligingiz mumkin. Farzandlaringiz oldida, turmush o'rtog'ingiz oldida, balkim kelinlidirsiz, kelinlarni oldida. Biz qaysidir narsadan juda ham ta'sirlangan vaqtimizda bahonada yig'larimizni chiqarib olamiz. Bahonada yig'laymizda. Aslida sizda boshqa masalangiz bor. Sizda yig'latadigan anchalar vaqtlardan beri o'zingizga yig'lashga ruxsat bera olmayotgan boshqa vaziyatingiz bor. O'shaning uchun sizga shunchaki bitta mashq tavsiya qilaman. 1 soat davomida o'tirib yolg'iz qolib yig'lab olishingizni tavsiya qilaman. Ko'rasiz, o'shanda sizda hamma narsaga ta'sirlanmaslik vujudga keladi. Demoqchimanki, uncha-munchaga kerakli vaqtda yig'larsiz, keraksiz vaqtda har narsaga ko'z yosh chiqib ketavermaydi o'shanda. Shunchaki sizda to'lib ketgan, siz faqat ruxsat bermayapsiz. Kinolarda, qatlardadir ta'sirlanganingizda yig'lab olasiz bahonada. 1 yil 8 oy ximiya oldi, lekin ta'sir qilmadi. Следующий этап высокодозная химия с пересадкой костного мозга. Да, tushunarli. Gulchehra opa, iloji boricha bunaqa vaqtda baribirga ham menimcha psixolog aynan o'ziga borib shug'ullanganinglar yaxshiroq. Bunda bola balkim yoshligidan o'ziga umuman pul ishlatmagan bo'lishi mumkin. Balkim juda ham katta og'ir tarbiyada ulg'aytirgan bo'lishlari mumkin. Juda ham qattiq turilgan bo'lishi mumkin bolaga. Bolada nimaga bunaqa разрушительный programma ketganini aniqlash kerak. Nima uchun bu o'zini o'zi barbod qilmoqchi bo'lgan? Nima uchun bunaqangi kasallikni onkologiyasiga chaqirib olgan? Вообще-то menimcha onkologiyasiga o'zi radovoy bo'ladi, to'g'rimi? Avlodingizda bormidi, yo'qmidi umuman bu kasallik, misol uchun. Aynan nima uchun bu farzandingizda bunaqa bo'lgani bo'yicha ham ishlaganinglar yaxshiroq psixolog bo'ladi bunaqa holatda. Shunchaki hozir endi bu chunki savol-javob, men chuqur to'xtalmayman-da. Aslida bu mavzu juda ham chuqur mavzu. Nima uchun bunaqangi onkologik kasallik bo'ladi? Birinchi o'rinda bolada agar shunaqangi разрушительный nimadir fikri bo'lsa, o'zida bor nimadir, nima uchun bunaqangi o'lim yoqasiga kelib qolgani o'ziga yarasha sabablari bo'ladi. Bu faqat podsoznaniyada, ong ostida juda ham chuqur joylashgan. Uni faqat ishlash jarayonida chiqarib, to'g'irlab ko'rsa, ehtimol yordam berishi mumkin. Shunaqa birovni e'tiboriga juda muhtoj bo'lib qolar ekan odam. Samatsenka tushib ketganda menda bu holat yoshlikdan bor. Da. Demak, bolalaringiz mana qarang. Hamma narsamiz o'zi bizning yoshligimizdan. Yoshlik bizning ildizimiz hisoblanadi-da. Prям biz nima deydi, mana hozirgi kundagi eringiz, hozirgi kundagi farzandlaringiz yashab turgan sharoitingiz bularning hammasi sizni bolaligingizda yig'gan bagajlaringiz evaziga, bolaligingizda yiqqan programmalaringiz, o'sha paytda ko'rgan o'y-hayollaringiz, fikrlaringiz evaziga bo'lgan bularning hammasi. Tak просто tak bo'lmaydi hech narsa. Samatsenkangiz o'zi yoshligidan past ko'rishgan, sizni xafa qilishgandir, juda ham nima deydi, maqtashmagandir. Doim sizni xafa qilib yurishgan bo'lishi mumkin. Shuning oqibatida ulg'ayganingizda ham shunaqangi hali ham samatsenkangiz past. Men samatsenkani ko'tarish bo'yicha aytdim-ku, oynaga qarab ishlashingiz juda ham yaxshi bo'ladi. O'zingiz yaxshi tomonlaringizni maqtab yurishingiz, har bir ish qilganingizda "Ya молодец, men super, men молодецman, men hamma narsani uddasidan chiqaman, ko'p narsa qo'limdan keladi" deb maqtashingizdan bu juda ham yaxshi yordam beradi. Yana qarang, yana farzandlaringiz bo'yicha, demak, farzandingizni ko'proq maqtashingiz kerak. Ko'p maqtashingiz kerak farzandlaringizni. Juda ham ko'p maqtang, haqiqiysiga maqtang, ad-dushi maqtashingiz kerak. Chin dildan maqtashingiz kerak, shunchaki emas. Вот ad-dushi aytishingiz kerak. Sen молодецsan, haqiqatdan zo'r bajarding, rosa zo'r qilding, yaxshi ham borsan. Buni hamma samatsenkasini ko'taradi. Kamroq urish вообще tushirib tashlaydi samatsenkani, yuziga urish, boshiga urish. Asosan to'g'ri tushuntirishingiz kerak. Biz ota-onalar bitta uradi bo'ldi, tushuntirmaydi. Tushuntirishingiz kerak, izoh berishingiz kerak. Nima bo'lganini, qanaqa qilib to'g'irlash kerakligini. Ko'proq maqtash, do'stona munosabatni yo'lga qo'yish, qo'llab-quvvatlash farzandingizni. Qiz bola bo'lsa, chiroylisan, go'zalsan, qizim, biram yoqimlisan deb. Qiz bolani bilasiz-ku, chiroyi o'zi uchun eng katta samatsenka bo'ladi. Balkim siz ham yetarlicha chiroyli emassan deb samatsenkangizni tushirishgandir. Bizda qolib ketib qoladi bu narsa. Aynan go'zalsan, juda ham latofatli qizsan, juda ham barnozsan, biram yaxshi ko'raman deb maqtashingiz kerak qizingizni ko'proq. Men onkologik kasallik bo'yicha javob berdim. Menimcha Dilnoza opa
ko'rgan bo'lsangiz javob berdim. Tak, hammanikini o'zi papalyadочка javob berib ketaman. Kimda ko'rmay qolsam aytaman. Tak, qarang, o'g'il bolaning siz jasoratini maqtashingiz kerak. O'g'il bolani, конечно, sen chiroylisan, sen yoqimlisan emas. Uni, конечно, bir ham istaring, issiq deyishingiz mumkin. O'g'il bolacha maqtashingiz mumkin. Lekin asosan uni jasoratini ko'proq maqtashingiz kerak. Yomon narsalar xayolingizga ko'p kelaveradi. Mana shu Xumora Luqmonovadan oldin bitta kommentariya turdi, uni o'qiy olmay qoldim. Nimadir deb yozganingiz esimda ham yo'q kimligi. Shunday yozmay turinglar, iltimos, hammalardan. Men hozir mana bu savollarni yana ko'ra olmay qolaman. Gulchehra Haji Muhammedovanikini ko'ra olmayman hozir. Maftuna Rahmatovanikini men javob bera olmadim hali-da. To'g'ri tushunishinglar kerak. O'zingizdan savollar qilib ketib qoladi hozir. Tak, bu turli savollar esimdan chiqib qoldi. Nimadir savol edi. Assalomu alaykum, hali yoshmiz, yaqinda otpuskali tugab ishga qaytiladi. Toshkentga o'zim ham ishlayman, faqat bolajonlarim o'ynab yana bir nechta sabablar bilan birga qaytmadik. Shu bilan karantindan keyin boraman. Umuman til qilmaydilar. Avval ham shunaqa edilar, bunchalik mast xiyonat qilmaydilar. Buni aniq bilaman. O'yin qilyaptimi deb o'ylayman. Menimcha eringiz uzoqda, turmush o'rtog'ingiz uzoqda, siz uzoqdasiz ulardan, to'g'rimi? Ish bo'yicha menimcha. Qani. Demak, o'sha aytganimdek, siz ko'p problemalarni aytasiz ularga, ko'p muammolar aytasiz. Faqat gaplashganda faqat yuragi siqadigan gaplar haqida gaplashasiz. Sevgi haqida, muhabbat haqida, ularni sog'inganligingiz haqida, yaxshi narsalar, farzandlaringiz yutuqlari, o'zingizda bo'ladigan yaxshi voqealar. Mana telefon orqali suhbatingizlar. Iloji boricha yomon narsalarni, salbiy narsalarni kamroq gapirish kerak. Qancha siz yomon narsalar haqida ko'p gapirsangiz, shuncha eringiz qochadi, shuncha u sizdan uzoqlashadi. Faqat siz uni qanaqa qilib chaqirishingiz mumkin? Yaxshi gap bilan, yaxshi maqtab, chiroyli gaplarni gapirib, o'zingizga qaratishingiz mumkin bo'ladi. Ya'niki qiziqish uyg'otishingiz mumkin bo'ladi qaytadan. Faqat shunchaki sizda hozir o'sha aytganimdek, menimcha ko'proq muammoli vaziyatlarni gapirasiz. Tak. Rahmat sizga kattakon, ruhiy ancha ko'mak berdingiz. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat sizga ham kattakon. Davom etamiz. Hozir bo'ldi, esimga tushdi o'tib ketgan savol. Qanaqa qilib bema'ni fikrlardan qutulish mumkin? Kerakso'y fikrlardan qutulish mumkin. Bizning shunaqangi katta omborimiz bor, miyamiz. Hamma musor shu yerda joylashgan. Hamma narsa shu yerda joylashgan. Menimcha savollarni topib oldim shekilli. Esimga tushdi shekilli. Xullas, hamma narsalar anaqa shu yerda joylashgan. Bizda hamma o'y fikrlar, yomon narsalar ko'p. Juda ham zo'r metodika. Bu shunchaki hozir biz fotografiyalarda bo'lsa, любой brasletni ham qilishinglar mumkin yoki shunchaki pul rezinkasini qilishinglar mumkin. Qo'lingizga taqib olasiz va 21 kun davomida har safar biron bir yomon narsani gapirganingizda nima qilasiz? Yomon narsani gapirgan vaqtingiz tortib qo'yib yuborasiz. Yomon fikr kelganda, yomon o'y xayol kelganda, o'sha miya fikrlashdan qo'rqib qoladi, yomon narsalar haqida o'ylashdan qo'rqib qoladi. Buni 21 kun davomida qilishingiz kerak bo'ladi. Qachonki siz buni 21 kun davomida qilganingizda miya o'rganadi faqat yaxshi narsalarni o'ylash haqida. Mana biron bir yomon fikr keldi, erim mana bunaqada degan fikr keldi, sirasi torting qo'yib oling. Og'rish kerak-da, чтобы sizni mana teringiz his qilish kerak. Yomon fikr og'riq beradi degan narsani miya qabul qilish kerak bu signalni. Va oqibatda siz avtomatik yomon fikrlashdan qochishni boshlaysiz. Yana bitta yaxshi metodika o'rgataman. Har kuni ertalab turasizlar. Iloji boricha bu kunni obedgacha, tushli vaqtgacha qilinishi kerak. Agar oq qog'oz bo'lsa 3 ta oq qog'oz, agar daftari varog'i bo'ladigan bo'lsa 6 ta varoqqa kelgan hamma o'y fikringlarni yozish. Hamma jinni fikrlarni yozish. Bu praktikaning nomi bo'shash hisoblanadi. Siz bo'shashishingiz kerak. Sizda o'y fikrlar juda ham ko'p, keraksiz fikrlaringiz juda ham ko'p, juda ham ko'payib ketgan. O'shaning uchun aynan siz bo'shashingiz kerak bo'ladi. Hamma fikrlarni chiqarishingiz kerak, o'tirib yozishingiz kerak. Misol uchun nima fikr kelsa-da, zavtrak tayyorlash kerak, keyin hovlini supurish kerak, voy meni ishim bor edi, keyin men buni qilishim kerak edi. Ko'rasiz, bir haftada shunaqangi sizning miyangiz yomon fikrlardan tozalanadi, shunaqangi очистка bo'lasiz. Fikrlaringiz tiniqlashni boshlaydi. O'y fikringizni aniq tiniq bilasiz, nima xohlashingizni bilishni boshlaysiz. Bu juda ham yengil praktika. Shunchaki har kuni ertalab turib, obedgacha vaqt topib yozishingiz kerak bo'ladi. Асалям, я тоже этого же мнения, где можно вас найти.
Так, Gulchehra opa, menga если что lichkamga yozsangiz, men sizga podrobno javob beraman, xo'p? Keyingi savolda mana o'tib ketgan savol. Mani savolim tushib ketdi, javob bera olmadingiz-da, bo'lishi mumkin. Ayol kishi energiyani qanaqa qilib ko'paytirishi mumkin? Ya'ni atrofimda turmush qurish niyatida bo'lgan insonlar negadir mendan qo'rqishadi. Chiroyim, muomalam joyida, menda somatsenka kuchliligidan yoki erkaklar o'ziga ishonchi pastligidan. Shu vaziyatda nima maslahat berasiz? Moddiy ahvolga qarab muomala qiladiganlardan emasman-da, tushunarli. Va shunaqa yaxshi gaplarni yozib turinglar, rosa zo'r bo'lyapti deb meni ham kayfiyatim ko'tarilib, maza qilib energiya ishini sizlarga o'tib beraman. Tak, qarang. Birinchi o'rinda sizda ko'rish kerak. Turmushga chiqish masalasiga keladigan bo'lsak, chiroy bo'lsa, pul bo'lsa, umuman pul bo'lsa deganim, ya'ni unaqangi bir o'ziga qarashga pulingiz yetmaydigan qiz bo'lmasangiz, deylik, ishingiz bo'lsa, xullas hamma narsa joyida bo'lsa-yu, lekin erkaklar sizdan hali ham qo'rqadigan bo'lsa, balkim haqiqatdan da siz erkaklarga nisbatan juda yuqori somatsenkada yurishingiz mumkin. Prям osmondan kelib yurishingiz mumkin, ehtimol. Albatta bu meni ehtimollarim, chunki men hali o'zingizni ko'rganim yo'q, o'zingiz bilan gaplashib ko'rganim yo'q. Balkim juda ham yuqori somatsenkali qiz bo'lishingiz mumkin va erkaklarga juda ham past nazarda qarashingiz mumkin, ularni odam sifatida ko'rmasligingiz mumkin. Balkim aytishingiz mumkin, hamma erkak bir xil yoki bu erkaklar o'zi mana shunaqa. Xullas, erkaklar haqidagi salbiy fikrlaringiz juda ham ko'p bo'lishi mumkin va erkaklardan kimdandir juda ham qattiq xafa bo'lgan bo'lishingiz mumkin. Bironta erkakdan, balkim eski sevgilingizdan yoki otangizdan, akangizdan, bilmadim, biron bir erkakdan. Yana bizni birinchi erkaklar haqidagi fikrimizni biz adalarimiz, otalarimiz shakllantiradi. Biz uyimizda biz birinchi erkak degan obrazimizni shakllantirish, timsolimizni shakllantirish u biz otamizdan boshlanadi. Sizda ota bilan qanaqa munosabatda? Misol uchun, yo ota slishkam qattiq yaxshi ko'rganda qizini turmushga chiqishi juda qiyin bo'ladi, yoki aksincha, ota bilan konflikt kuchli bo'lganda ham qizni turmushga chiqishi qiyin bo'ladi. Ikkalasidan bittasi ham bo'lishi mumkin. Sizda turmush haqidagi o'y-fikrlar juda ham og'ir bo'lishi mumkin. Buni ham ko'rib chiqishingiz kerak. Hamma o'y-fikrlaringizni sintez qilishingiz kerak, bilan elingdan o'tkazishingiz kerak bo'ladi. Shunchaki ayol energiyasini qanaqa ko'paytirish kerak? Ayol, bilasizlarmi, nima ekan? Ayol kishicha hamma narsadan kayf qilar ekan-da. Mana men sizlarga aytsam. Marojniy yesanglar maza qilasizlarmi? Aytinglar, shokolad yesanglar maza qilasizlarmi? Voy, prям kayf qilamiz-ku, misol uchun. Biron bir o'zingiz sog'inib yurgan narsani yesanglar maza qilib kayf qilasizmi? O'zim ham kayf deb gapirganim uchun maza qilasizlar, shunda yanada tushunarli bo'ladi sizlarga. Da, albatta inobatga olamiz, nasib qilsa yana tashkillashtiraman bunaqa. Xullas, nima deydi? Hamma narsadan mazza qilishni o'rganishimiz kerak biz. Va aytiladiki, ovqat yegan vaqtda hattoki qandoq mazzali, prям приятный ekan, mazza ekan deb yeyishingiz o'zi sizda ayollik energetingizni ko'paytirib beradi. Ayol kishi bu mazza qilib yurish kerak degani, kayfiyatlar zo'r yurish kerak degani. Ayol kishini yana nima ayollashtiradi, energiyasini ko'paytiradi, uzun yubkalar ko'paytiradi, taqinchoqlar ko'paytiradi, jingali sochlar ko'paytiradi ayollik energiyangizni. Ayollik energiyangizni erkaklarga bo'lgan hurmatingiz ko'paytiradi, erkaklarga pastdan qarashingiz, yuqoridan emas, imенно pastdan erkaklarni da bularni men juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Hamma erkaklar bu haqiqiy nima deydi? Insonlar, молодец bular borki, biz bormiz degan erkaklarni tan olish bo'lgan vaqtda sizda ayollik energetikasi avtomatik ko'payib ketadi. Biz ayollar juda ham nozik xilqatmiz, o'sha boshda aytganimdek, biz nozik, nazokatli bo'lishimiz kerak. Qo'pol emas, aksincha, misol uchun, aksi emas bularni. Xullas, ayol kishi hamma narsadan mazza qilish kerak. Gul sug'organda ham, dazmol qilganda ham, prям biz o'zi hamma narsadan mazza qila olar ekanmiz. Erkaklar esa faqatgina to'shakda mazza qila olar ekan. Ayollar esa hamma narsadan mazza qila oladi. Shuning uchun ham biz energiyaga to'lishimiz juda ham oson, juda ham mazza. Tak, erkaklarni hurmat qilaman. Moddiy kamchiligim yo'q, to'g'ri, ishim ham yaxshi, ajrashganman-da. Shunaqa joylarni aytish kerak. Значит, siz eringizdan ajrashgan bo'lsangiz, bilingki, demak, birinchi erkak bilan hali munosabatingizni aniq hal qilolmagansiz. Undan kuchli xafagarchiligingiz qolib ketgan bo'lishi mumkin. Unga nisbatan hali ham nafratda bo'lishingiz mumkin. Uni kechirmagan bo'lishingiz mumkin. Siz hayotingizni yomon qilgani uchun. Xullas, nimadir qarshiliklaringiz ko'p bo'lishi mumkin sizda. Eringizga nisbatan, birinchi turmushingizga nisbatan. O'shaning uchun ham balkim sizda boshqa erkaklar prям cho'chib munosabat qilishi mumkin. Uni shunchaki shunaqangi anaqa.
Sizda shunchaki kechirib yuborishingiz kerak. Birinchi turmush o'rtog'ingizni butunlay qo'yib yuborib, kechirib yuborib, unutib yuborishingiz kerak. O'sha qolib ketgan, energetikasiga bog'lanib qolib ketgansizlar. Juda ham to'g'ri fikrlarni aytdingiz. Rahmat, rahmat, rahmat sizlarga ham kattakon. Kim yana savollariga javob bermadim? Savollarni beringlar. Tak. Mana shu bitta savol o'tkazib oldim. Hozir nimadir deb yozilgan edi. O'qishga ulgurmay qoldim. Tak. Xullas, nima bizning energetikamizni tushiradi? Aytib o'tdim bu haqda. G'iybatlar, nolish, uxlash, kerak seriallarni ko'rish, bu sizning ayollik energetikangizni olib tashlaydi. Shimlarda yurish, вообще streshga sochlarda yurish. Energiyaga to'lishimiz juda ham oson, juda ham mazza. Tak, erkaklarni hurmat qilaman. Moddiy kamchiligim yo'q, to'g'ri, ishim ham yaxshi, ajrashganman. Shunaqa joylarni aytish kerak. Значит, siz eringizdan ajrashgan bo'lsangiz, bilingki, demak, birinchi erkak bilan hali munosabatingizni aniq hal qila olmagansiz. Undan kuchli xafagarchiligingiz qolib ketgan bo'lishi mumkin. Unga nisbatan hali ham nafratda bo'lishingiz mumkin. Uni kechirmagan bo'lishingiz mumkin. Sizda hayotingizni yomon qilgani uchun. Xullas, nimadir qarshiliklaringiz ko'p bo'lishi mumkin sizda. Eringizga nisbatan, birinchi turmushingizga nisbatan. O'shaning uchun ham balkim sizda boshqa erkaklar prям cho'chib munosabat qilishi mumkin. Uni shunchaki shunaqangi anaqa. Sizda shunchaki kechirib yuborishingiz kerak. Birinchi turmush o'rtog'ingizni butunlay qo'yib yuborib, kechirib yuborib, unutib yuborishingiz kerak. O'sha qolib ketgan, energetikasiga bog'lanib qolib ketgansizlar. Juda ham to'g'ri fikrlarni aytdingiz. Rahmat, rahmat, rahmat sizlarga ham kattakon. Kim yana savollariga javob bermadim? Savollarni beringlar. Tak. Mana shu bitta savol o'tkazib oldim. Hozir nimadir deb yozilgan edi. O'qishga ulgurmay qoldim. Tak. Xullas, nima bizning energetikamizni tushiradi? Aytib o'tdim bu haqda. G'iybatlar, nolish, uxlash, kerak seriallarni ko'rish, bu sizning ayollik energetikangizni olib tashlaydi. Shimlarda yurish, вообще streshga sochlarda yurish, o'ziga qaramaslik, erga yaxshi gapirmaslik, erkaklarni tan olmaslik, erkaklarni odam o'rnida ko'rmaslik. Xullas, yana nimalar yana? Sigaret chekish, ichkilik ichish, vredniy привычкаларga ega bo'lish. Misol uchun, yana nimalar tushiradi bizning ayollik energetikamizni? Juda ham ko'p narsalar bor bizning energetikamiz. U dugonalar bilan g'iybatlashish, yomonlash, ko'rolmaslik, zavisda bo'lish, odamlarga nisbatan yomon narsalarni tilash, bularning hammasi bizda avtomatik ayollik energetikamizni tushirib tashlayveradi. Misol uchun, siz naborot aksincha go'zallashmaysiz, ayollashmaysiz, aksincha qo'pollashaverasiz. Erkaklarni har doim hurmat bilan munosabatda bo'lishimiz kerak. Erkaklarni har doim biz hurmat qilib, yaxshi munosabatda bo'lganimizda, o'shanda erkaklar sizlarni hurmat qilishni boshlaydi. Hammada почти deyarli eriga nisbatan ichida qanchadan qancha xafagarchiliklar yotibdi, to'g'rimi ayollar? O'shaning uchun ham albatta erkaklarni kechirib olish shart. Barcha o'tmishdagi voqealarni qo'yib yuborishingiz kerak. O'shandagina ko'rasizlar hayotingizda haqiqiy o'zgarish yuz beradi. Sizga psixolog bo'lish uchun nima qilish kerak? Qayerda o'qish kerak? Kurslar bormi? Men o'zim psixologiya bo'yicha o'qiganman Nizomiyda. Psixologiyani tugatganman. Undan tashqari, lekin u yerda klassik bilimlar bo'lgani uchun men yetarlicha insonlarga yordam berishga qiynalganman, to'g'risi. Yetmagan o bilimlar, shuning uchun juda ham ko'p professional kurslarda o'qiganman. Mijozlar bilan ishlash bo'yicha o'qiganman. O'zim inson sifatida rivojlanganman, faqat mijozlar bilan uchun emas, aynan o'zimni rivojlantirganman. Bularni hozirgi gapirganlarim, bularning hamma narsasi men aynan o'zimning tajribamdan o'tgan narsalar. O'zim sinab, tekshirib, haqiqatan da menga yordam bergan, haqiqatan da atrofimdagi insonlarga yordam bergan bilimlar, bularning hammasi shunchaki kitobda yozib qo'yilgan narsalar emas. Shu tajribalarimdan kelib chiqqan holatda psixolog bo'lganman. Albatta o'qib juda ham ko'p narsalarni shunaqa qilganman. Yana agar lichkamga yozsangiz, men sizga podrobniy ma'lumot berishim mumkin yoki o'sha yerga guruhga ham yozib berishim mumkin. Kechirish uchun nima uchun qiyin? Kechirish nima uchun qiyin? Buni qanaqa qilib uddalash mumkin? Kechirish nima uchun qiyin?
kechirish shunaqangi yengil narsa emas aslida. Biz shunaqangi bu narsani yig'amiz, ichimizga chiritamiz bu tuyg'uni va kasal bo'lamiz. Juda ham ko'p og'ir kasalliklar aynan mana shu kechira olmasligimizda. Ko'p mana onajonlarimiz, yosh katta ayollarimiz nima uchun ko'p kasal bo'ladi? Chunki ularning ichida xafagarchiliklar yig'ilib ketgan. Kechirish agar kechirishni oqibatlari nimalarga olib kelishini bilganingizda, siz hammadan birinchi o'rinda kechirib olgan bo'lardingiz, bilasizmi? Kechirmaslik nimalarga olib keladi? Qarang, kechirmaslik bu sizni mana shu har xil og'ir kasalliklarga olib keladi. Erkaklarning kechirmaslik jenskiy kasalliklarga olib keladi. Mana kimda jenskiyda muammo bo'lsa o'ylasin, eri bilan munosabat qanaqa, yaxshimi, yaxshi emasmi? Qanaqangi munosabatinglarda, misol uchun o'ylab ko'ringlar. Demak, kechirmaslik jenskiy kasalliklarga olib keladi. Ayollarni kechirmaslik ham aynan shunaqangi jenskiy kasalliklarga olib keladi. Odamlardan ko'p xafa bo'lish, pul yo'llaringizni berkitib qo'yadi. Oldinga ketishingizni to'xtatib qo'yadi sizni kechirmaganingizda. Kechirmaganingizda quvonchli voqealar hayotingizga kirib kelmaydi. Faqat va faqat qayg'uda, azobda, o'zingiz atrofdagilarni ayblashda o'tasiz. Kechirmaslik oqibatida va sekin-astalik bilan yurak kasalliklari, qon bosimlari, asosan hamma kasallikni zamirida, hamma kasallikni tagida, ildizida mana shu kechirmaslik yotadi. Kechirmaslik xuddi shunaqangi katta tosh, shunaqangi harsang og'ir toshki, u bizni faqat va faqat orqaga tortadi. Uni hech kim bilmaydi, rostdan mana shu kechirmaganingiz oqibatida shunaqangi kasal bo'lib yotganingizni. Biz faqat boramiz doktorga, tanamizni davolashga boramiz. Ruhimizni kim davolab beradi? Ruhingizni kim to'g'irlab beradi? Siz ruhingizni shifokori faqat o'zingiz bo'la olasiz. Ruhingizni shifokori albatta psixologlar. Lekin siz uni o'zingiz hal qilishingiz kerak, o'zingiz qaror qilishingiz kerak. Kechirib olishingiz bu eng katta lecheniya qilgan bo'lasiz. Mana shu kechirish orqali siz juda katta ishni, juda katta qadamni qo'ygan bo'lasiz. Kechirmaganingizda, misol uchun, hamma tomonlamada hamma yo'llaringiz berkilib ketib qoladi. O'ylab ko'ring, agar kechirmay yurgan bo'lsangiz, hozirgi holatingiz qanaqa sizda? Misol uchun, o'shani o'zi sizga shuncha javob bo'ladi. Lutchi kechirmasdan, bunaqa siqilib, azoblanib yurganingizdan ko'ra, osongina kechirib olganingiz yaxshiroq. Yana agarki osonroq kechirishni xohlasangiz, nima qilishingiz kerak? O'tirib bir 3 varoni emas, bir 10 ta oq varoni olishingiz kerak-da. 10 ta oq varoni olib, ichingizdagi hamma salbiy gaplarni, kimdan qattiq xafa bo'lgan bo'lsangiz, hammasini yozishingiz kerak. Va tashlab olishingiz mumkin. Bu ham juda ham yaxshi yordam beradi ichingizdagilarni chiqib ketishiga. Rahmat, metodingizni sinab ko'raman. Yana shunga bog'liq savolim bor. Bu muammo ko'pchilikda menimcha farzandli bo'la olmayotganlarga ko'pincha bola haqida umuman o'ylaman deb maslahat berishadi. Qanaqa qilib shuni o'z holiga tashlab qo'yish mumkin? Maslahat bering. O'zim ham bunaqada aslida. Siz nimaga qattiq yopishganingizda o'sha narsa qochishni boshlaydi. Siz nimaga qattiq yopishib olganingizda u narsa sizdan qochishni boshlaydi. Farzand ham xuddi shunaqa. Nima uchun ko'p o'ylama deyiladi? Chunki siz o'ylagan vaqtingiz farzandi borligi haqida o'ylamaysiz, farzandi yo'qligi haqida o'ylaysiz, farzandi muammoligi haqida o'ylaysiz. Farzand mana hozir yo'q, farzandim bo'lsa edi, farzand degan vaqtingiz farzandli bo'lish vaziyati sizdan qochishni boshlaydi. Siz shuning uchun ham psixologlar ham, shifokorlar ham aytishi mumkin, farzandli bo'lish haqida qattiq o'ylamaslik kerak. Demak, sizda shunchaki farzandli bo'lishga boshqa bloklaringiz bor. Ularni hal qilishingiz kerak. Nima uchun farzand bo'lmayapti? Nima uchun bunaqangi qiyin bo'ldi? Qanaqangi sizda ustanovka bor sizda umuman bu farzandli bo'lishga xalaqit qilayotgan, o'shalarni aniqlashingiz kerak. O'zi har qanday natijadan uzilganingizda o'sha narsani bo'lishi tezlashadi. Shukronali ro'yxatini tuzish haqida ko'p aytishadi. Shu haqida ham gapirib bering. Shukronali haqida. Ruhni Qur'on davolaydi, albatta. Qur'ondan juda ham ko'p oyatlarni, suralarni qo'yib siz qalbingizdagi barcha juda ham salbiy tuyg'ularni tozalashingiz mumkin. Uyingizni, butunlay muhitini tozalashingiz mumkin. Yana nima deydi, hayotingizga juda ham ko'p yorqin narsalarni chaqirishingiz mumkin, juda ham ko'p. Albatta, avvalo Qur'onda hamma narsa. Men psixolog nazarda, men dinshunos emasman, men bu mavzuga aralashmayman. Men psixolog sifatida o'zimning fikrlarimni aytaman. Shukronali ro'yxatini tuzish haqida aytib beraman. Demak, shukronalik haqida. Shukronalik o'zi nima uchun shukronalik kerak? Shukronalik bu sizda qancha shukr hissi qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi narsalarni hayotingizga tortib olasiz.
qancha sizda minus narsalar ko'p bo'lsa, nima uchun mana yomon narsalarni kamroq o'ylash kerak? Yomon narsalarni o'ylab nima uchun tortib olamiz? Chunki siz yomon narsani o'ylab his qilasiz o'sha narsani. Va shunaqangi bo'lib qolsa deysiz, bo'ladi rostdan ham. Shukronalik hissida ham xuddi shunaqa hissiyot bilan yozishingiz kerak. Har kuni ertalab xohlasangiz 5 tadan boshlang, xohlasangiz 3 tadan boshlang, xohlasangiz 10 tadan boshlang. Umuman buni sonini farqi yo'q. Siz o'tirib yozishingiz kerak har kuni shukronalik. Va eng asosiysi shukronalik shu yurakdan chiqishi kerak. Haqiqiy sabablar bo'lishi kerak. Shunchaki shukur keltiraman, mana bunaqangi, rahmat Xudoyim, mana bunaqangi ko'z oyog'im, qo'lim borligiga shukur emas. Именно shu. Kecha uyingizga kelgan, turmush o'rtog'ingiz qilib kelgan bozordan maza qilib kayfiyatingiz ko'tarildimi, o'shanga minnatdorchilik bildiring. Shu kungacha hayotingizga berilgan pullarga minnatdorchilik bildiring. Sog' salomat yurganingizga minnatdorchilik bildiring. Buni siz o'zingiz his qilishingiz kerak. Nimalar sizni hissiyotingizni, diqqatingizni tortdi, nima sizni kayfiyatingizni ko'tardi. O'shanda quvonchli voqealar hayotingizda ko'payishni boshlaydi. O'shanda haqiqiysiga bu vaziyatda sizga yordam berishni boshlaydi. Shukronalikni ertalab va kechqurun yozishingiz mumkin. O'sha aytganimdek 3 tadan 5 tadan sekin astalik bilan ko'paytirib borasiz. 10 ta, 15 ta, 20 tagacha yoki ertalab 10 ta, kechqurun 10 ta yozishingiz mumkin. Shukronalik bo'yicha menimcha bizda shu Telegramdagi yopiq kanal, ochiq kanalimizda bor. O'shda Xudo xolasa shu Ramazon oyida 1 oylik shukronalik treyningi bepul o'tkaziladi. Har yil o'tkazamiz. Bu yil ham Xudo xolasa o'tkazishimizni rejalashtirib turibmiz. Xohlasanglar o'sha kanalimizga qo'shilib, kuzatib, kelajakda qatnashishingiz mumkin. Chunki u ham juda katta mavzu. Men hozir buni qisqa qilib gapirib bera olmayman. O'shanda o'tida o'rganishingiz mumkin shukronalik haqida. Rahmat, ko'p narsa oldim. O'zimga Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, yordamim tekkanidan xursandman. Karantinda mana shu karantinda mana bitta foydasi, har bitta narsadan yaxshi tomonini qidirish kerakligiga mana men Begoyim guruhida mazza qilib insonlar bilan virtual holatda suhbatlashishga muvaffaq bo'ldim. Men bundan juda ham xursandman. Alloh rozi bo'lsin, rahmat, sizlardan ham rozi bo'lsin. Erim yaxshi pul topadi, lekin mendan doim berkitadi, yashiradi, hamma rasxodlarimni qiladi, lekin boshqa erkaklarga o'xshab oylikni menga, ya'ni ayolini qo'liga bermaydi. Men ham ortiqcha xarajat qilmayman, umuman qilmayman desam ham bo'ladi. Pul yig'iladimi, buni ham bilmayman. Doim yashiradi. Buni sababi nima bo'lishi mumkin? Men biror narsa aytsam keyinga suradi, lekin ko'p narsa boshqa narsalarga o'ylamay xarajat qiladi. Mendan pul qizg'anadi. Значит, siz o'zingizga qizg'anchiqsiz, siz o'zingizga yetarli vaqt bermaysiz. Bu yerda-chi mana qarang, eringiz sizdan pul qizg'ansa, aslida balkim siz eringizdan mehr qizg'anarsiz, eringizdan yaxshi so'z qizg'anarsiz, agar men eringiz bo'yicha aytadigan bo'lsam. Pul ekvivalent hisoblanadi. Erkaklarga siz yaxshi gap bersiz, ular evaziga pul beradi. Erkaklarga yaxshi taom bersiz, ular sizga evaziga pul beradi. Erkaklarga yaxshi munosabat bersiz, ular sizga evaziga pul beradi. Erkaklarga yaxshi fikr bersiz, eringiz haqida yaxshi fikr bersiz, ular sizga pul beradi. To'shakda yaxshi munosabatda bo'lsangiz, evaziga pul beradi. Pul oldi berdisida erkak bilan aynan eringiz pul bermasligi, aynan birinchi o'rinda ko'rishingiz kerak. Eringizga qanaqa munosabatdasiz? Siz misol uchun shirin gapirsangiz pul beradi. Sevgi bilan hammasi o'zaro bog'liq. Uni tan olishingiz, buni hamma sizga pul yo'llarini ochadi. Agar navoda siz shu ishlarni qilsangiz, eringiz hali ham sizga pul bermay yurgan bo'lsa, demak siz o'zingizga puldanmi, narsalardanmi, nimadirlardandir qizg'anasiz. Siz o'zingizga balkim vaqt bermassiz damga. Siz o'zingizga nimalardadir qizg'anchiqlik tuyg'usi bilan munosabatda bo'lasiz. Siz o'zingizni nimadir vaziyatlarda o'zingizga ziqnalik qilasiz. O'zingizga kelganda vaqt ajratmassiz, pul bermassiz. Kim ishlatarmandirsiz. Menga nimaga kerak edi o'zidirsiz. Mana sizda balkim pulga umuman maqsad yo'qdir. O'z yoshligingizdan pulga qanaqa bo'lgansiz? Otangiz pul berib turganmi sizga yoki bermaganlarmi? Buni ham bog'liqlik tomoni bor. Shuning uchun ham qizlarimizni bilasizlarmi, qanaqa tarbiyalashimiz kerak? Qizlarimizni shunaqangi tarbiyalashimiz kerak. Ertaga ularga sizni tarbiyalaganingizga ko'ra inson kelish kerak. Puldan siqmaslik kerak. Pul juda ham oddiyligini tushuntirishimiz kerak qizlarga. Pul shunchaki zaruratni qondiradigan narsaligini, bu bir narsa wow narsaligini emas. Shunchaki bu instrumentligini tushuntirishimiz kerak. Qizlarga har doim yaxshi munosabatda, ada tomondan ham yaxshi muomala qilinishi kerak. O'shanda qizlarda erkaklar haqidagi yaxshi fikrlar shakllanadi va sovg'a salomlar berilganda va kelajakda rost ekanligiga ularga shunaqangi
nima deydi, ularni qadrlaydigan, xursand qiladigan, hurmat qiladigan yigitlar kelishni boshlaydi hayotiga. Sizga yana tavsiyam, o'ylab ko'ring, nimalarda siz o'zingizga nisbatan ziqnalik qilasiz, nimalarda siz o'zingizga nisbatan qizg'anchiqligingiz bor. Balkim shunaqangi qizg'anchiqli tomonlaringizni siz to'g'rilarsiz. O'zingizga dam berarsiz, o'zingizga dam olishga vaqt ajratarsiz, pul ajratarsiz. Yana ko'rib chiqishingiz kerak. Nimalardadir ziqnaligingiz bor sizda. Plus pulli maqsadlarni yozing, maslahatim kamida 50 ta bo'lsin, o'tirib yozishingiz kerak. Pul bo'lsa nimalarga ishlatgan bo'lardingiz siz, misol uchun yozishingiz kerak. Endi erinmasdan yozishingiz kerak. Nimalarga ishlatasiz pulingiz bo'lsa, qanaqa ishlatasiz bu pulingizni, misol uchun hammasini yozishingiz kerak bo'ladi. O'shanda ko'rasizki, pul kelishni boshlaydi. Pul maqsad bor joyga keladi-da, pul yo'q joyga kelmaydi. Sizda pul ketishiga joy bo'lsa, pul to'chna keladi. Eri sizga pullarni ko'rsatmasligi, pullarni umuman bu haqda nima aytmasligi, bu уже keyingi natijalaringiz. Mana shu sizni hozirgi aytib o'tganlarimga bog'liq. Hammasi oddiy holga kelishi mumkin. Juda ta'sirchanman, tez jahlim chiqib, oddiy narsadan fojia esa boraman, yig'loqman, hech bu odatimni tashlay olmayapman. Tak. Juda egoistman, shu odatim uchun yaqinlarim ko'p xafa qilib qo'yaman. Hali men boshida aytib o'tdim, egoistlik, o'jarlik haqida. Ehtimol balkim ba'zi joylarda haqdirsiz, balkim har doim ham faqat yomon munosabatda bo'lish emas, misol uchun noto'g'ri qilmassiz demoqchiman. Juda ta'sirchanligingiz bu qo'yningizga juda ham ko'p narsalarni olishingiz. Odamlardan, atrofingizdagilardan keragidan ortiq kutasiz. Siz kutmang, hech kimdan hech narsa kutmang. Hech kimdan hech qanaqa yaxshi narsani ham kutmang. Faqat siz o'zingizga o'zingiz bering, yaxshi munosabatni, yaxshi muomalani, damni, hamma narsani, misol uchun. Hech kimdan hech narsa kutmaganingizda bu ta'sirchanlik ketishni boshlaydi. Atrofga bog'lanmasligingiz kerak, hech kimga bog'lanmasligingiz kerak. Shunchaki siz o'zingiz bilan o'zingiz bo'lishni o'rganishingiz kerak. O'shanda ketishni boshlaydi. Egoistlik bu xudbinlik, hech kimni o'ylamaslik. Xudbin bo'ling demayman, o'zingizni yaxshi ko'rgan odam hammani yaxshi ko'ra oladi-da. O'ziga bo'lgan sevgisi rivojlangan odam hamma uni qadrlashni boshlaydi. Siz aynan shu o'zingizga bo'lgan sevgingizni rivojlantirib ko'ring. Men bugun balkim xudo xolasa ssilkalar joylashtiraman mana shu gruppaga. Ayollik haqidagi juda ham foydali maqolalarimdan o'qib tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Tak. Erim bilan ursam hech qachon boshiga olmayman-da. Значит, umi erkaklar bilan problema bor, ko'rdingiz. Shunda mana misol uchun Zilolaxon men kichkina qiz deb o'yladim. Yashingiz kerak, men oilaliman debda misol uchun. Shunda men yana boshqacharoq qo'shimchalar beraman. Tak, time management bo'yicha, vaqtni taqsimlash bo'yicha, agar hozirgi kunga oladigan, hozirgi kundagi karantin holatini aytadigan bo'lsam, iloji boricha nofaol bo'lib qolmanglar. Faollik kerak, shart. Uylardagi holatda ham, uy sharoitida ham sport bilan, shaping bilan, fitness bilan, raqslar bilan shug'ullanishingizni tavsiya qilaman. Bu kerak va ertalabdan har doimgidek erta turib, o'zingizni ishlaringiz bilan band bo'lishingiz kerak, har doimgidek. Lekin ish bo'yicha vaqtni taqsimlash, bir kunga maksimum 5 ta ish o'zingizga yuklaganingiz yaxshiroq. Agar undan ko'pini yuklaydigan bo'lsangiz, sizga og'irlik qiladi va o'zingizga navigatsiya, ortiqcha bosim berishingizga to'g'ri kelib qoladi. O'shaning uchun 5 ta ish va obedgacha aqliy mehnatni amalga oshirish kerak. Obeddan keyin esa boshqa harakatli ishlaringizni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Obedgacha lekin iloji boricha aqlan o'tirib bajarsa bo'ladigan ishlarni amalga oshirishingiz kerak. Rahmat qiziqarli suhbat uchun, ishlaringizga omad tilab qolaman. Rahmat sizga ham kattakon umidba. Erkak kishining egoistligi nimadan? Shu narsani hech hazm qila olmayman. Bilasizmi, erkak kishining egoistligi, ular mehr ko'rmaganda yoshliklaridan. Kam mehr berilgan ularga. Otasi tomonidan, onasi tomonidan unchalik ham tan olinmagan bola hisoblanadi. Egoistlar xudbinlik shuncha rivojlanib ketib qoladi ulardan. Sababi chunki nima deydi? Unga saxiy bo'lgan bo'lsa hamma, u ham saxiylik qila oladi. Mehr ko'rgan odam mehr bera oladi, tushuninglar. Sevgi ko'rgan odam sevgi beradi, yaxshi gap ko'rgan odam yaxshi gap beradi. Shirin so'z eshitib ulg'aygan inson shirin so'z gapiradi. Siz haqingizda
u haqida qayg'urishgan bo'lsa, u ham siz haqingizda qayg'urishi bo'ladi. Agar egoist bo'lsa, chirish agar egoistligi misol uchun yoki siz ham shunaqangi aytganimdek egoistik munosabatdasiz o'sha insonga yoki uni to'g'ri tushunishingiz kerak, uni tarbiyasi shunaqa bo'lishi mumkin. Agar tarbiyasi shunaqa bo'lsa, siz uni tushunishingiz bilan sekin-astalik joyiga tushishi boshlaydi. Shunchaki uni inson sifatida bunga oson emas, shunaqa tarbiya ko'rgan, shunaqada sekin-astalik bilan hammasi to'g'ri bo'ladi desangiz, sekin-astalik bilan rostdan ham to'g'ri bo'lib ketadi. Shunchaki uni inson sifatida qabul qilishingiz kerak hozircha. Hazm qiling, unaqada oshqozon kasalligi bilan bezovtalanmaysizmi? Navoda siz oshqozoningiz bezovta qilib turmaydimi? Bunaqangi vaziyatlarni qabul qila olmaslik oshqozon kasalliklarini keltirib chiqaradi. Zlapametni man qanaqa qilib yo'qotsam bo'ladi, shu odatimmi? O'ylayman. Juda yaxshi. Zlapametni bo'lsangiz, men shu boshida aytdim-ku, yozib tashlab yozib yo'q borish. Bu ham yordam beradi. Va davayt hamma yomon vaziyatlardan siz har safar 3 ta yaxshi tomonni topishga harakat qiling. Har qanaqa yomon vaziyatdan kamida 3 ta, unaqada 5 tagacha yaxshi tomonni topishga harakat qiling. Harakat qiling, toping. Nima yaxshi tomoni bor? O'zi aslida har bitta vaziyat bekorga bo'lmaydi. Mana bekorga aytilmagan. O'zimizda misol uchun hadislarda ham har bir narsa yaxshilikka deb, har bitta narsada yaxshilik bo'ladi deb, misol uchun aslida rostdan ham yaxshilik bo'ladi. Aslida biz buni yomon deb o'ylaymiz. Misol uchun men farzandimni tobi qochib bog'chasiga bora olmasam, uyda qoladigan bo'lsam, men eski holatimda aytardim, "Voy, как плохо, men super uyda bo'ldim, ishlarim qolib ketdi, qancha ishim bor edi, nimadir. Mana yomon tomonni ko'radigan bo'lsam, misol uchun, lekin uni aslida yaxshi tomonni ko'rishni bilish kerak. Yaxshi tomoni birinchidan men dam olishimga imkoniyat yaratildi. Ikkinchidan farzandimga mehr berishimga yana imkoniyat yaratildi. Uchinchidan mazza qilib uyda taomlar pishirishim mumkin. Misol uchun, ko'rdingizmi? Siz har bitta vaziyatdan yaxshi tomonni qidirishingiz kerak. Yaxshi tomonni qidirib ko'ring. O'shanda sizlar pametningiz ketadi avtomatik. Sekin-sekinlik bilan bo'lsa ham ketadi yoki birdaniga ketishi mumkin. Faqat siz har bitta vaziyatdan yaxshi tomonni ko'rishni boshlashingiz kerak. Minus tortadi. Yaxshi narsa yaxshi narsani topadi. Yaxshi narsa yaxshi narsani tortadi. Qarang. Mana minus tortadi. Agar siz minus haqida o'ylayversangiz, ikkinchi minus tortadi, ikkinchi minus nimani tortadi, uchinchi minus tortadi, keyingisi yana nimani tortadi, keyin yana minuslarni tortadi. Ko'rdingizmi? Hayotingiz minuslarga to'lib ketaveradi. Shuningdan keyin siz aytib berasiz, "Men zlopametni nima deysiz?" Aslida zlopametni bo'lishingiz uchun sabablar ko'p. Sizda asosan o'sha aytgandek salbiy fikrlashingiz ko'payib ketib qolgan. Endi agar bitta minus voqea bo'lganda, bitta minus voqea bo'lganda, agar siz uni 3 ta yaxshi tomonini topsangiz, ko'rdingizmi? 3 ta yaxshi tomonini topsangiz o'sha yomon bo'lib o'tgan voqeadan, buni siz perplyusovka qilasiz, vaziyatingizni plyuslashtirasiz. Va oqibatda sizga qanaqa vaziyat keladi? Plyus, ijobiy, yaxshi vaziyat keladi. Mana shuni esingizdan chiqarmanglar. Qachonki biron bir yomon vaziyat bo'ldimi, har doim undan 3 ta yaxshi tomonni toping. O'shanda ko'rasiz, hammasi yaxshi tomonga o'zgarishi boshlaydi. Go'zal xaloskorimiz, charchab qolmang. Rahmat kattakon. Bolalarni kasbga yo'naltirish ota-onani vazifasi deb bilaman. Siz fikringiz qanaqa? Albatta, bolalarni kasbga yo'naltirish ota-onani vazifasi. Faqat ota-ona bolalar orqali o'zlarining orzularini amalga oshirishi kerak emas. Misol uchun, men shu doktor bo'lmoqchi edim, men bo'la olmadim, sen bo'lgin bolam deb uni doktor qilishingiz bu eng noto'g'ri taktika hisoblanadi. Chunki siz bitta doktorni yo'q qilasiz, balki o'qituvchi bo'lgisi kelib yurgandir, o'qituvchini ham yo'q qilgan bo'lasiz. Siz immindan o'zini xohishi bo'yicha nimalarga qiziqadi, u mana kuzating, nimalarga qiziqadi, har xil to'garaklarga bering, kurslarga bering, nimalarga qiziqadi, o'zini qiziqishini olib boring. Aynan o'zini qiziqishini ochishingiz kerak. O'shanda yaxshi bo'ladi. Hozir qaytaman, sizga primoya o'chirmay qayta ko'rib chiqaman, boshidan ko'ra olmadim. Juda ham yaxshi bo'lardi boshidan ko'rsangiz. Primoyni qanaqa qilib saqlanish qilsa bo'ladi, bilmayman, qanaqa qilib saqlanish qilishni administratorlarga aytamiz. Hayotda hamma gaplar rostdan ham
hayotda gaplar rostdan rosa yoqdi bu suhbat, mazza qildim va men juda ham xursandman yoqqanidan. Tak, farzandlarga qaytaman, chunki kommentariyalar o'tib ketib qolsa men ko'rolmay qolishim mumkin-da. Qarang, siz ularni qiziqishidan kelib chiqib ish qilishingiz kerak. Kuzating farzandingiz nimaga qiziqadi, asosan nimada o'zini mazza qilib kashf qiladi. Rasm chizsam mazza qilib rasm chizadimi? Misol uchun yoki ovqat pishirgandami yoki kompyuterda o'tirgandami nimaga qiziqadi, o'zini qiziqishidan kelib chiqing. Kasblarning zamonaviylari ko'p. Misol uchun men ukam biz uni yoshligidan chet til bo'yicha o'qitamiz deb niyat qilardik, faqat til bo'yicha bo'lsin. Men endi tilshunos bo'lganimga men davay til bo'yicha dedim, akam iqtisod bo'yicha bo'lgani uchun davay sani biz anaqada moliya sohasi bo'yicha o'qitamiz dedik. Xullas hamma o'zicha kasbiga tiqadi-da, hamma o'zini kasbini yaxshi deb o'ylaydi. Конечно, o'ziga yoqqan narsa sizningcha yaxshi hisoblanadi. Xullas biz mana shunaqa qilib uni 9-sinfgacha o'zimizcha yo'naltirib yurganmiz, lekin u yoshligidan juda ham rassomchilikka juda ham qiziqardi va 9-sinfligida o'tirib oldim. Men dedi rassomchilik bo'yicha ketaman dedi. Men dedi dizayner bo'laman. Men aytdim, shu ham kasb bo'ldimi dedim. Uzr, kimdir rassom bo'lsa oramizda. Uzr so'rayman avvalo. Shu ham kasb bo'ldimi rassomchilik? Ertaga o'g'il bola bo'lsa nima bo'lasan? Broadwayda rasm chizib kun ko'rasanmi? Bu hozirgi kunning kasbi emas-ku, bu bo'lmaydi bu degan xullas qarshiliklar bildirdim. Onam hamma shunaqa qildi. No, u gapida turib oldi. Men buni qaroridan hozirgi kunda juda ham xursandman. Chunki keyin u 1 oy, 2 oy ichida juda ham mukammal darajada rasm chizishni o'rganib, o'sha interyer dizaynerlik bo'yicha o'qishga kirdi va hozirgi kunda ham o'qib, уже haddini tugatib qoladi. Men aytmoqchi bo'lgan narsam nima? Men o'ylardim faqat o'sha aytgandek mo'y qalamni olib, qora qalamni olib rasm chizib o'tiradi deb o'ylardim, lekin aslida uni zamonaviy kasbi bor ekan. Misol uchun o'sha aytgandek dizaynerligi, interyer dizayner, landshaft dizaynerlar, har xil arxitektor misol uchun. Bitta men hali bilganim, men bilmaganlarim qanchadan qancha bo'lishi mumkin. Demoqchimanki, keng zamonaviy kasblar ko'p. Zamon rivojlanib ketmoqda hozirgi kunda, bilasizlar. Kasblar ko'p. Kasbga uni qiziqishi bo'yicha va uni zamonaviy ko'rinishda yo'naltirishingiz mumkin. Ko'rishingiz kerak, o'zini qiziqishidan kelib chiqing, lekin hech qachon o'zingizni orzungizni farzandlaringizga ushaltirishga harakat qilmang. Aks holda u ham kelajakda o'zini orzularini o'zini farzandlarida ushaltiradi va bir qator baxtsiz farzandlarni yaratganimiz qoladi. Tak, inson o'zini sevish kerak deb ko'p aytishadi. O'zini sevish qanaqa bo'ladi? Shu haqida ham gapirsangiz. O'zini sevish haqida deyarli gapirdim. Hamma ishimiz o'zini sevishga kiradi. Mana shu hozirgi paytda shu treningni eshitib o'tirishingiz o'zi ham bitta o'zini sevishga kiradi. Chunki siz o'zingizga sevgi berish uchun shu narsani o'rganishdasiz. Eshitib o'tiribsiz, savollaringizni berib, umuman o'zingizga dam berishingiz o'zini sevishga kiradi. O'zingizni boringizcha qabul qilishingiz, semiz bo'lsangiz semizligingizcha qabul qilishingiz, ozg'in bo'lsangiz ozg'inligingizcha qabul qilishingiz, qomatingiz qanaqa bo'lsa shunday qabul qilishingiz, xunuk chiroyliga bo'lmasdan qabul qilishingiz o'zingizni, atrofdagilarni ham boricha qabul qilishingiz, o'zingizni hurmat qilishingiz, charchadingizmi dam olishingiz, yegingiz kelgan narsani pishirishingiz, hamma narsaga hurmat bilan munosabatda bo'lishingiz bu o'zingizga bo'lgan sevgini rivojlantiradi. Va yana o'zingizda qiziqishlaringiz bilan band bo'lishingiz. Men bu haqida menimcha rostdan primoy efiri boshidan ko'rsangiz, men juda ham ko'p gapirib o'tdim aynan o'ziga bo'lgan sevgi haqida. Tak, janim 15 yosh qiz, faqat qo'rqinchli xafa rasmni chizadi. Sababi nima deya olasiz? Значит, psixikasida nimadir ne to narsa bor, ruhiyatida. Buni albatta o'sha aytganimdek chizgan rasmlaridan yuborsangiz ko'rib berishi mumkin, yoki ruhshunos qabuliga borishingiz kerak bo'ladi. Psixolog qabuliga yoki yuborsangiz men sizga aytishim mumkin. Hech qanday yuborsangiz agar xohlasangiz. Faqat men ba'zilar Facebookga o'zi juda ham ko'p foydalanib uzoq o'tirmayman demoqchiman. Menimcha anaqa bo'yicha kelsa kerak, messenjer bo'yicha kelib tursa kerak xabaringlar. Yozsanglar javob beraman xudo xolasa. O'g'lim 10 yosh qaysarlashib ketyapti, nima qilsam bo'ladi? Bu haqida Nodir opa boshida aytib o'tdim. 10 yoshgacha u jim yurgan, 10 yoshdan keyin endi u ochilgan, qattiq turgandir siz yoshligida. U bilan endi sekin do'stona munosabatni yo'lga qo'yishni boshlang. Uni fikrlarini hurmat qiling, uni eshiting, uni ham quloq soling, uni ham gaplariga nima xohlayapti u, nima demoqchi sizga u, umuman sizga nimalarni his qilgani, nimalarni bilan bo'lishmoqchi sizga. Xullas hammasini eshiting, biling. Qaysarlik, biz qaysarlik deymiz. No, aslida uni biling, siz uni nima deydi, ko'ngliga qo'l solib ko'ring.
nima gapligini bilib ko'ring, do'stlashib ko'ring. Sekin ko'rasiz qaysarligi ketishni boshlaydi. Yumshoq, muloyim muomalaga o'ting, mayinlashing, u bilan yumshoqlashing. Shu paytgacha bolangiz sizga elastikchilik qilgan bo'lsa, plastilinlik qilgan bo'lsa, endi siz farzandingizga plastilinlik qilishingiz kerak. Shunaqangi egiluvchan, bukiluvchan, shunaqangi ham har qanaqangi holatga kiruvchan bo'lishingiz kerak. Farzandingizni qo'lingizdan chiqarib olmasligingiz uchun. Farzandingiz spokойно siz bilan munosabatini saqlab qolish uchun, qaysarlik qilmaslik uchun u bilan siz juda ham elastikchiy holatga kelishingiz kerak. Tak, yana kimda qanaqa savollar bor? Aytsanglar, men javob beraman yana. Savollarni kutaman. Tak. Agar savollar qolmagan bo'lsa, men efirni tugataman. 2 soat gaplashibmiz. Hop, 2 soat maza qilib suhbatlashdik. Men mana shu begonim guruhidagi barcha ayollar bilan, opa-singillar bilan, hamma qizlar bilan yaqindan tanishganimdan xursandman. Virtual tanishganimdan xursandman. Nasib qilsa kelajakda yana uyushtiramiz. Karantin bo'lib tursa, agar paka nabodo demoqchiman, yaqin haftalarda balkim yana uyushtiramiz. Nima mavzuligini tanlashinglar mumkin bemalol, yoki ana shunaqangi ochiq mavzu yoki nima deydi, biron bir mavzuni ham tanlashinglar mumkin. Savol ko'p. Yozing savollaringizni bemalol. Yana bitta savol tug'ildi. 11 yoshli o'g'lim har bitta gapimga kritika qiladi. Balkim sizni ko'p kritika qilgandirsiz. Mana qaranglar-da, farzandinglar bu sizlarning ko'zguyinglarda, oynada prям. Siz qaradingiz, farzandingiz oynaga qarab kritika qilingiz, u ham sizga nima deydi? Kritika bilan yondashadi. 10 yoshli mani o'g'lim xo'jayindek. Tak, kritika bilan munosabatda bo'lsangiz kerak demoqchiman. Kritikani olib tashlang, u bilan ham yaxshi munosabatga tushing. Demak, u balkim kritika qilmayotgandir o'zi aslida. Uni gapiga ham quloq solib ko'ring, tinglab ko'ring, inobatga olib ko'ring, uni odam o'rnida ko'rib ko'ring. Balkim ba'zi narsalarni to'g'ri gapirayotgandir. Ayolligimizni his qilish haqida o'rgating. Tak, ayolligimizni his qilishimiz haqida aynan qanaqangi his qilishni xohlaysiz? Ayollik energetikasi haqida gapirdim, boshidan ko'rsangiz bo'ladi. O'ziga bo'lgan sevgi haqida ham gapirdim. Ayolligimizni his qilishimiz bo'yicha aynan qanaqangi his qilishni xohlaysiz? Sizdagi jozibadorlik oshishi bo'yichami, er bilan munosabatingiz bo'yichami, aynan yana nima bo'yichada? Bolajonlarni tarbiya yo'llari haqida gapiring. 2-3 yosh. Qarang, Maftuna, agar farzandlaringiz 2-3 yosh bo'lsa, men aytib o'tdim, 5 yoshgacha onani aksi hisoblanadi. Farzandlaringizni tarbiyalamang, o'zingiz tarbiyalang. Farzandlaringiz baribir sizga o'xshaydi. Rostdan ham bu meni gapim emas, bu shunaqangi maqol, shunaqangi nima deydi, shunaqangi sitata desam ham bo'ladi. Farzandlarni tarbiyalash shart emas. Farzandlar baribir bizga o'xshaydi. Shuning uchun kimni tarbiyalash kerak? Biz o'zimizni tarbiyalashimiz kerak, o'zimizni to'g'rilashimiz kerak. Biz namunamizda ularga, misol uchun. Sizdagi ruhiy holati yaxshi bo'lsa, farzandlaringiz avtomatik yaxshi bo'ladi. Bolaning yig'loqligi, injiqligi, sho'xligi, giperaktivligi bularni hammasi onaning ichki ruhiy holatini ko'rsatib beradi. Suhbat uchun kattakon rahmat sizga ham. 10 yoshli o'g'il farzandim o'ziga bo'lgan ishonchini orttirish uchun nima qilay? Ko'proq maqting Nodira, 10 yoshli farzandingizni, o'g'lingizni yaxshi tomonlarini ayting, ko'proq unga e'tibor bering, gaplashing u bilan, do'stona munosabatni yo'lga qo'ying. Ishonchini orttirish uchun balkim yoshlikda ko'p urushgandirsiz. Uni o'sha urushgan joylaringizni korreksiya qiling, maqting uni ko'proq. Sen molodetsan, ko'p narsa qo'lingdan keladi. Sen haqiqiy molodetsan, sen meni faxrimsan, sendan faxrlanaman. Sen bo'lmaganingda men qancha qiynalgan bo'lardim degan juda ham ko'p ijobiy gaplarni gapirib ishonchini orttirishingiz mumkin. Ish buyurib qilgan ishlariga faqat ijobiy izohlar berishingiz mumkin. Bu ham farzandingizni o'ziga bo'lgan ishonchini shakllantiradi. Juda ham ko'p. Men bu haqda ham gapirib o'tdim. Ayollar 18 yoshgacha farzandlarni, o'g'illarni faqat onalar ruhlantira oladi. Siz ularni maqtab, qo'llab-quvvatlab, ishonch berib unga. Siz ishonch bering.
rostdan ham pul bilan muomalani o'rgating bu farzandingizga, yaxshi muomalalarni o'rgating va sekin astalik bilan ishonch shakllanishi boshlaydi. Ko'p tanbeh bermang, ko'p uni ayblamang hech narsada. Mabodo xato ish qiladigan bo'lsa, chiroyli to'g'ri tushuntirishga harakat qiling. Menimcha hozir hamma bolalar shunaqa. Chunki onalar shunaqa. Chunki onalarning ruhiy holati juda ham bezovta. Chunki onalar notinch. Onalarning ruhiyati juda ham katta krizisda, aziz ayollar. Men psixolog sifatida aytaman. Tajribamdan o'tgan narsalar bo'yicha va qanchadan qancha mijozlarimizda ishlangan bu narsa. Aynan onaning ruhiy holati yaxshilangan vaqtda hatto bolaning uyqusi yaxshilanadi. Bilasizlar, chaqaloqlar 3 oylik, 4 oylik, 6 oylik chaqaloqlar gap tushunmaydi. Bo'ldi qildi siz tushunmaydi, lekin yig'laveradi, to'g'rimi? Misol uchun uyqusizlik qiynaydi ularni. Aslida o'shanda kimning holati yomon bo'ladi? Bolaniki emas, onaniki. Onaning ruhiy holatini bola ko'rsatayotgan bo'ladi. Siz onaning ruhiyati yaxshilangani sari farzand avtomatik uyqusi yaxshilanishi boshlaydi. Mana bu bitta kichkinagina isboti sizlarga. Nima uchundir biz shu bola o'zgarsa-da biz o'zgarmas ekan, aziz ayollar. Davaychi birinchi o'rinda o'zinglarni o'zgartiringlar, o'zinglarni ruhiyatinglar bilan ishlanglar. Nima kamchiliginglar bor? O'zi bilan ishlash ham mardlik, o'zi bilan ishlash bu katta jasorat hisoblanadi. O'zingiz to'g'rilaysiz, ko'rasiz farzandlaringizda avtomatik o'zgarishlar bo'ladi. Mana eng kichkina anaqa nima deydi isbotim o'sha aytganimdek, chaqaloqlar uyqusi avtomatik tinchlanadi. Onani ruhiyati tinchlanishi bilan bola uxlashni boshlaydi. Bu juda ham ko'p tajribadan o'tgan holat. Ana endi 2-3 yoshligilar, 6 yoshlilarni esa juda ham ko'p isbotlari ko'p bunaqa holatda. O'g'lim 6 yosh, ichki dunyosi juda sodda bolacha, lekin ilmiy dunyoviy narsalar kattalardek fikr bildiradi. Rasmda nuqul kamalak rasmini chizadi. Juda ham yaxshi ruhiyati. Erkalik juda baland, salga yig'lavoradi. Bu yil maktabga chiqadi inshaalloh. Shunga qanaqa munosabatda bo'lishni bilmayapman. Salga yig'lavorsa yoki slishkam erkalatib olgansiz yoki ko'p urishib qo'ygansiz. Sodda deb o'ylasangiz, balkim bolalarga qo'shmagandirsiz, bog'chaga boradimi? Bog'chaga borish kerak, keyin bolani tajribalariga aralashmaslik kerak, kim bilandir urushsa uni tarafini ham olmaslik kerak. Bolachalar bilan urishdimi, urishib ko'rsin, tajriba orttirib ko'rsin. O'zini tekshirib ko'rsin, rivojlanib ko'rsin. Xullas bolani o'zini tajriba orttirishiga ruxsat berishingiz kerak. Xavotirlanmang, juda ham yaxshi chiqadi. O'zini yoshi bo'yicha chiqsa, agar to'g'ri kelib chiqsa, 6 yosh bo'lib chiqolsa, spokойно chiqib o'zlashtirib ketishi mumkin maktabda. Iltimos shunaqa ko'rsatuvni ko'p tashkillashtiringlar. Men sal kechroq kiraman, boshdan eshita olmadim gaplaringizni. Hech qisi nodirab o'sha aytganimdek boshidan ko'ring primoy efirimizni, hamma narsa juda ham ko'p narsalar haqida gaplashganmiz. Unda bizani birinchi o'rinda ayollar, aziz ayollar, birinchi o'rinda o'zingizlarning ruhiyatinglarni to'g'rilashimiz kerak. 8 yoshli qizim ko'pincha tabiat rasmini chizadi. Daraxt, qushlar, adasi, onasi, ukasini doim rasmda. Shuni tasvirli. Bu nimani bildirishi mumkin? Qarang, faqat shu rasmni chizishni bilar. Mana 6 yosh bolaga ham shu gap. Faqat kamalini chizishni bilar, faqat o'sha rasmni chizishni bilar. Agar bola faqat bitta narsani chizish yaxshi bilib olsa, o'sha rasmni qayta chizishi mumkin. Bu degani uni ruhiyatida nimadir bor degani emas. Lekin bu qachon ruhiyati bo'yicha tekshiriladi? Qachonki maxsus topshiriqlar asosida chizilganda. Misol uchun biron bir vazifa berilganda, oila rasmini chiz, yoki yaxshi ko'rgan hayvoningni chiz yoki biron bir narsani chiz deb aynan berilgan vaqtda unda diagnostika qilish mumkin. Yaxshi ko'rgan rasmlarini chizishi bu juda ham oddiy holat va bu hech qanaqa ruhiy holat o'z aslida bildirmaydi. Balkim ehtimol uni shunchaki faqat shu narsalarni bilar, boshqa narsa bilmas. Qanaqa qilib dangasalidan qutulsa bo'ladi? Shohista salom. Qanaqa qilib dangasalidan qutulsa bo'ladi? Dangasalidan qutulish uchun boshlanishiga o'zimizni majburlash kerak. O'zimizni majburlab erta turish yoki majburlab dars qilish, majburlab ish qilish, majburlab nima deydi, intizomga solishimiz kerak bo'ladi. Qaranglar, mana 21 kunda bitta narsa odat tusiga aylanadi. 21 kunda. Agar siz 21 kun davomida
agar 21 kun davomida erta turishni o'rganmoqchi bo'lib har kuni erta tursangiz 21 kunda bu odatga kiradi. Dangasalikdan qutulish uchun mana shu intizomni 21 kun davomida qattiq ushlash kerak. O'zingizni majburlashingiz kerak. Erta turishni erta turish, ish qilishni ish qilish, nimaga maqsadingiz, nima bo'yicha faol bo'lmoqchi bo'lsangiz o'sha narsani. Sizda demak jismoniy faollik ham kamayib ketib qolgan bo'lishi mumkin agar dangasalik kuchayib ketgan bo'lsa. Demak jismoniy faollikni ko'paytirish kerak. Hali aytganimdek, uyda bo'lsa ham raqsmi, sheypingmi, fitness bilanmi, begovaya doroshka bo'lsa tez yurishmi, nima bo'lsa hamma narsada o'zimizni tekshirib, sinab ko'rishimiz, harakat qilishimiz. Menimcha o'shada ko'chaga chiqishga hozircha butunlay zapret bo'lmadi. 1 soat tez yurishlarga ham chiqib kelishingiz mumkin. Tez yurib bu sizni faoliyatingizni, ya'ni qon aylanishini tezlashtiradi. O'shanda sekin-astalik bilan dangasalik ketadi. Men ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam hozir mana. Mana qaranglar. Birinchi rasmni ko'rsatadigan bo'lsam, mana qarang. 21 kun davomida siz har kun erta turib, ertalabdan umuman dangasalikni yengish bo'yicha nimadir ish qilish kerak bu narsa. Bajaradigan bo'lsangiz, 21 kun davomida bu narsa shakllanib boradi va agar 21 kunga olib chiqmasdan 10 kunda, 15 kunda to'xtatadigan bo'lsak, mana orqaga qaytib qolishingiz juda ham oson. Tushib ketib qolasiz. Agar 21 kunda, endi keyingi rasmni ko'rsataman, 21 kun davomida siz o'zingizda shakllantirib, shu dangasalikni yengib chiqadigan bo'lsangiz va dalshi davom etadigan bo'lsangiz, mana bu yangi odat. Dangasalikdan qutulish mumkin. Lekin to'xtash, 10 kun qilib bo'ldi shekilli deyish, bu hammasi orqaga olib ketadigan narsalar. Harakat qilish kerak, majburlash kerak o'zini odam. Faollik, jismoniy faollik shart, harakatlar shart bo'ladi. O'shandagina oldinga ketish bo'ladi, dangasalikdan chiqib ketish mumkin. Qizim 3 yoshda oshdi, juda sho'x, juda ko'p gapiradi, juda qaysar, eplolmayapman, gapimga kirmaydi. Uydagilar hozir shu yoshda deydi. Ammo erta ulg'ayib ketgan, g'alati gaplar gapiradi, aytganimni qilmaydi. Qanday jazolash turini maslahat berasiz? Asal mana, iltimos bolani jazolamang. Unga katta travma berasiz. Birinchi o'rinda men aytib o'tdim mana. 3 yosh, 5 yosh, 10 yosh, 10 yoshgacha aziz onalar o'zingizlarning ruhiyatinglarni to'g'rilaylar. Nima problema? Demak, g'alati gaplarni gapirsa, demak sizda ham bor g'alati gapirish xarakteri, misol uchun. Ko'ring, o'zingizdan qidiring birinchi o'rinda, misol uchun nima uchun bunaqangi juda sho'x bo'lib ketgan. Sizda demak ichingizda energiya to'lib toshib ketgan, chiqarmayapsiz, balkim o'zingiz xohlagandek yashamayotgandirsiz. Nimadirlarnidir o'zgartirishingiz kerakdir. Nimadir qiziq narsalar qo'shishingiz kerakdir. Farzandingizda sho'xligi bo'lsa, unga kerak bola o'zi shalpaygan bola o'zi nima deydi bu faol bola emas, undan daho, geniylik qobiliyatlari chiqmaydi shalpaygan boladan, sho'x boladan juda ham ko'p narsalar chiqadi. Aynan sho'x bolalar juda ham ko'p o'zgarishlarni qiladi yer yuzi uchun. Imенно siz o'sha farzandingizga imkoniyat berishingiz kerak, o'zini kashf qilsin, bering, unga interaktiv narsalar bering, uni qiziqtiradigan, uni charchatadigan narsalar bering, muzika qo'ying, sakrasin, o'ynasin. 10 bola oshadimi, yumaladimi, nima qilsa qilsin-da. Nima jazolash shart emas uni. U gapga ham tushmaydi, hozir hech narsa qilmaydi. Rahmat javoblar uchun. Alloh ishlaringizni doimo o'ngidan boshlasin. Rahmat kattakon, rahmat. Tak, yana savolinglar bormi? Savolinglar bo'lsa, savolinglarga javob beraman. Unaqada efirimizni yakunlaymiz. Dangasalik haqida yana aytib ketay. Aniq plani yo'qligi ham dangasalikni keltirib chiqaradi. Planlaringiz aniq bo'lsin, tiniq bo'lsin, biling siz nimani qilishingiz kerakligini. Siz o'zingiz bilganingizda hamma narsani aniq-tiniq o'shanda ko'rasiz, hammasi juda ham oddiy va yaxshi bo'lishni boshlaydi. Plan yo'q sizda, maqsad yo'q sizda. Dangasalik kim dangasa bo'ladi? Charchab ketgan odam dangasa bo'ladi. Aslida dangasalik ham yaxshi narsa, dangasalikning ham tagida yaxshi narsa bor. Dangasalik bu yorqin kelajakka qadam bo'lishi mumkin aslida, misol uchun. Dangasalik uchun demak sizda o'sha aytganimdagi maqsadlar o'sha chalkash bo'lib ketgan bo'lishi mumkin. Aniqlashtirib oling yana bir marta maqsadlaringizni. To'g'ri sizga kerakmi, kerak emasmi? Jamiyat uchun demak mana bunaqa narsani bilsa yaxshi ekan deb o'zingiz keraksiz maqsadlarni qo'yib olgandirsiz. O'shaning uchun ham nima deydi? Sizda shunaqangi keraksiz narsalardir.
ko'payib ketib qolgandir demoqchimanda. Maqsadlarni keraksiz ko'paygandan dangasalik oshib ketib qolgan bo'lishi mumkin demoqchiman. Вообще-то dangasalik kunini ham e'lon qilib turish kerak. Haftada bir marta o'zingizga dangasalik kunini e'lon qilasiz va xohlaganingizdek dam olasiz. Bu ham zo'r yordam beradi, motivatsiya bo'ladi. O'zim jurnalistman, energiyam juda ko'pda. Uni mashg'ulotlarga berganman, ammo tinmaydi, o'ynaydi, sakraydi, gimnastikaga boradi. Juda kitobiy gapiradi. Da kimdir значит rosa kitobiy gapiradi, o'zingiz kitobiy gapirgandirsiz balki. U bilan kichkintoy sifatida gaplasha olmayman. Yo'q, bolaga bolaligini bering, kichkinaligini bering. Balkim o'zini tengdoshlari bilan emasdir, kattalar bilandir. Tengdoshlariga qo'shing uni, o'zini dugonalariga qo'shing, iloji boricha. Yo charchab qolmaydilar. Просто energichniy qiz, o'zingizga o'xshagan, sizda просто energiya ko'p. Sizdagi energiya to'g'irlanish boshlasa, farzandingiz ham energiya to'g'irlanish boshlaydi. Savolinglar bormi? Bo'lmasa men efirimizni tugataman. Bo'lsa yana beringlar. Va menimcha juda ham ko'p kommentariyalar kelyapti. Bizga emas, bunga emas. Limon ko'rolmayapman. Tak. Menimcha savollar tugab qoldi. Hammaga kattakon rahmat. Bugun birga bo'lganingiz uchun, qimmatli vaqtinglarni, o'zingizlarni rivojlanishingiz uchun ajratganingiz uchun, karantinda vaqtimizni maroqli, mazmunli, foydali o'tkazishga birgalikda bel bog'laganimizdan, buni bugungi primoy efirimizni tashkillashtirishda o'zlarini mehnatlarini ayamagan administratorlarimizga va shu bilan birgalikda Xulqor opaga alohida kattakon rahmat va har bitta ishtirok etgan, savol bergan har bitta qizlarga, ayollarga kattakon minnatdorchiligimni bildiraman. Yana nasib qilsa yana uyushtiramiz. Bu safargi mavzuni yanada qiziqroq mavzu tanlaymiz. Xohlasanglar, qiziq mavzularda maza qilib suhbatlashamiz. Sog' salomat bo'linglar. Rahmat sizlarga ham kattakon.